Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, hurmatli do'stlar. Coca-Cola O'zbekiston ichimligi tomonidan e'lon qilingan aksiya barchangizga ma'lum bo'lgan bo'lishligi kerak va bizning ushbu ajoyib Coca-Cola maxsus promo aksiyalik ichimliklarimizni xarid qiling qopqoq ostidagi maxsus kodlarni Coca-Cola promo bot sahifasiga joylang va 100 ta Galaxy S20, 250 ta PlayStation o'yin qurilmalarini qo'lga kiriting. Biz esa barchamiz birgalikda COVID-19 ga qarshi kurashamiz. Biz esa kompaniyamiz nomidan bizning iste'molchilarimizni ruhiyatini yanada ko'tarishga va ularga ajoyib sovrinlar berishda shoshmoqdamiz. Barchaga chin yurakdan omad va zafarlar tilab qolamiz. Ushbu aksiyada ishtirok etish shartlarini esa yana bir bora qisqacha sizlarga tushuntirib o'tamiz. Demak, oddiygina siz har doim sevib iste'mol qiladigan ushbu ajoyib ichimliklarni Coca-Cola klassik yoki bo'lmasam Coca-Cola shakarsiz yoki Fanta ichimligini sotib olasiz va uning qopqog'i ortidagi maxsus ajoyib kodlarni bizning saytlarimizga joylashtirasiz va mana shunday ajoyib tarzda aynan 100 ta Galaxy S20 yoki bo'lmasam 250 ta Sony PlayStation o'yin qurilmalari aynan sizniki bo'lishi mumkin. Omadingizni sinab ko'ring, biz esa yana bir bora barchaga omad tilagan holda mana o'zingiz ko'rib turganingizdek ekranlarimizda bo'sh kataklar ham mavjud va ushbu bo'sh kataklarga siz ko'rib turganingizdek barcha alfavit bo'yicha harflar hamda sonlar joylashtiriladi va siz jo'natgan ajoyib promo kodlar esa mana shu yerga birma-bir joylashtiriladi. Yana bir shuni sizlarga e'tiboringizga olishingizni xohlar edik, uni biz ta'kidlab o'tamiz. Aytaylik, agar 0 soni birinchi katakka joylashtiriladigan bo'lsa, sizni jo'natgan promo kodlaringiz esa unga onlayn tarzda o'zgargan holda harflarimiz yoki sonlarimiz qisqarishi mumkin. Mana shunda e'tibor berishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Bu esa mutlaqo shaffof ravishda o'tkaziladi. Yana bir bora barcha ishtirokchilarimizga omadlar tilab qolamiz. Aynan Galaxy S20 yoki bo'lmasam 250 ta Sony PlayStation aynan sizniki bo'lishi mumkin. Yana bir bora hurmatli iste'molchilarimiz, bizning mijozlarimiz, do'stlarimiz, ham yurtlarimiz barchangizga omadlar tilab qolamiz va 3 ta dona ushbu ajoyib sharlarimizni barabanimizga joylashtirganimizdan so'ng biz bugungi aksiyani tantanali ravishda ochiq deya e'lon qilamiz. Hey! Tayyormisizlar? Yana bir bora omad hammaga hamroh bo'lsin. Va biz ilk ishtirokchimizni raqamlari yoki bo'lmasam ularni harflari bilan tanishib qolamiz. Marhamat. Va birinchi raqam yoki bo'lmasam bizdagi harfni hozir men e'lon qilaman va bu H. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin, biz esa ushbu harfni birinchi katakka joylashtiramiz. Boya aytib o'tganimdek, ushbu harfdan boshlangan promo kodlarni maxsus avtomatik tarzda onlayn holda biz qisqartirgan holda mana shunday ko'rinishga ega bo'ldi. Demak, biz esa navbatdagi harf yoki sonni qidirishda davom etamiz. Hayajonli daqiqalar va ushbu ajoyib koptokcha ortidagi son, kechirasiz, harf ekan bu S. S harfini biz navbatdagi katakchaga joylashtirdik. Mana shunday katakchadagi bo'sh harflar ham bizda mavjud. Ana ushbu 3 nafar ishtirokchimizga hozir qisqaradilar. Balkim kimga chiqadigan bo'lsa, ushbu harflar promo kod jo'natilgan ishtirokchilarimiz diqqatingizni ekranlarga qaratishingizni yana bir bora so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Biz esa davom etamiz. Bejizga sherigimga bermayapman, ularni qo'llari yengilroq bo'lsa kerak. Va ushbu raqamimiz 6 soni va 6 soni ko'rib turganingizdek ekranlarda bizda mavjud emas. Biz uni olib qo'yamiz va yana bir bora davom etamiz. Madam.
G harfi. Mana G harfi afsuski bizda yo'q. O'zingiz ko'rishingiz mumkin, hurmatli do'stlar, va G harfini ham biz qaytarib joyiga solib qo'yamiz. Bizda esa kutilayotgan harflarni sizlarga yana bir bora ta'kidlab o'taman. D, A, F harflarini biz kutyapmiz va ushbu harflar egalarini esa hayajonlari hozir olam-olam bo'lishi shak shubhasi, zero kim aynan ushbu telefonlardan biri. Birinchi esa biz telefon o'ynaymiz, yoddan ko'tarilibdi. Telefon Galaxy S20 smartfonlarini va keyin PlayStation. Mana shunday ketma-ketlikda biz davom etamiz. Demak, birinchi g'olibimizga Galaxy S20 smartfonlarini topshirsak, ikkinchi g'olibimizga esa PlayStation o'yin qurilmalarini beramiz. Hey! Hop. Demak, marhamat. Va mana siz ko'rib turganingizdek, ushbu harfimiz F harfi va bizda ushbu harf bor va biz uni 3-chi katakchaga joylashtiramiz va hurmatli aziz yurtdoshlar, tobora Galaxy S20 ning birinchi g'olibiga yoki bo'lmasam g'olibasiga biz juda ham yaqin qoldik. Hammaga omadlar tilab qolamiz va mana shunday raqamlar ham siz jo'natgan promo kodlarni ostida bor edi. Demak, biz mana bu yerda o'zingiz ko'rib turganingizdek 6 soni mavjud. Biz boyaga olib qo'ygan dumaloq sharchamizdagi 6 sonini qaytarib barabanni ichiga tiqamiz, joylashtiramiz va zero kim aynan ular g'olib bo'lib qolishlari mumkin-ku. Demak, biz esa yana mamnuniyat bilan davom etamiz. Endi barabanni aylantirish imkoniyatini go'zal qizimizga topshiramiz. Va navbatdagi sonimiz yoki harf bu bizda 2. Demak, 2 soni bizda mavjud. Uni 4-chi katakchaga joylashtiramiz. Ohoho! Va mana shunday harflar hamda sonlar ostidagi promo kod jo'natgan ishtirokchilarimiz borlar. Demak, bizda 2 soni bor. 2 sonini biz qaytarib yana barabanga joylashtiramiz. Bizda 2 soni bor. Biz 2 sonini barabanga joylashtirdik. S harfi ham bizda mavjud. Mana ko'rishingiz mumkin. S harfini ham biz barabanimizga joylashtiramiz va aynan ushbu ishtirokchilarimiz yana bir bora sizlarga eslatib o'tamiz. Galaxy S20 smartfonini egalari bo'lishlari mumkin. Bizda baraban tayyor, marhamat. Va yana bir bora 2 soni, hurmatli aziz yurtdoshlar, qadrli do'stlar, biz esa 2 sonini 5-chi katakchaga joylashtiramiz va sonlar esa 2, 4, D, G harflari bor va 2 sonini esa biz qaytarib yana bir bora barabanga joylashtiramiz. G harfini ham barabanga joylashtiramiz va vaqtlar o'tgan sayin biz g'olibimizga yaqin kelmoqdamiz. Demak, barabanni shoshilinch bilan aylantiramiz. Marhamat. Hayajonli daqiqalar. Va 2 soni yana bir bora bizning bo'sh bo'lgan 6-chi katakchamizga joylashtiriladi va bizning ilk g'olibimiz bilan tanishingiz mumkin. Marhamat, Mavlonbek Ne'matov. Hey, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Coca-Cola ichimligi tomonidan ilk sovg'a aynan sizniki. Galaxy S20 smartfonlarini 100tadan aynan birinchisi sizniki bo'ldi. Biz esa hozir ushbu ishtirokchimiz bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Yana bir bora sizlarga shuni yetkazib o'tmoqchiman. Hurmatli yurtdoshlar, qadrli do'stlar, biz O'zbekistondagi va qolaversa butun dunyodagi pandemiyani hisobga olgan holda ushbu sovg'alarni aynan sizning shahringiz va sizning xonadoningizga yetkazib berishni 100% ta'minlaymiz. Hozir esa biz ushbu g'olibimiz bilan, ya'ni Mavlonbek Ne'matov bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Yana bir narsaga nazar tashlashingizni va e'tibor berishingizni xohlar edik. Hurmatli ishtirokchilar, o'zingiz to'ldirayotgan ushbu promo kodlarga albatta telefon raqamlaringizni qoldirishni unutmang. Biz sizlar bilan bog'lanamiz. Bordi-yu, agar ishtirokchimiz telefonlarini go'shakini ko'tarmasalar, telefon go'shakini ko'tarmasalar yoki ma'lum bir sabablarga ko'ra telefon ochiq bo'lsa, albatta. Alo, assalomu alaykum. Alo. Alo, assalomu alaykum.
Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz va siz bizning ilk g'olibimizga aylandingiz. Demak, ismingiz Mavlonbek Ne'matov, shundaymi? Aha. Mavlonbek Ne'matov, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Siz aynan 100 ta smartfon Galaxy S20 telefonlarni aynan birinchisi sizniki bo'ldi. Xursandmisiz? Xursandman. Keling, endi o'zingizni, taassurotlaringizni biz bilan bo'lishing. Yoki ishonmayapsizmi? Hozir ishonish bildirmagandim. Labe? Unchalik ham ishonmagandik. Bu tabiiy albatta. O'zi oldin ham mana shunday aksiyalarda g'olib bo'lganmisiz? Yo'q, Aha, men ham xuddi sizga o'xshagan oldin hech qanday bunday aksiyalarda g'olib bo'lmaganman, lekin juda ham ko'p insonlarga ana shunday sovg'alarni ulashganman. Demak, Mavlonbek, qayerda istiqomat qilasiz? Andijon viloyati Bo'z tumanidan g'olibimiz borlar, hurmatli do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Biz esa siz bilan Mavlonbek ushbu kun davomida maxsus mas'ul xodimlarimiz sizga telefon orqali bog'lanishadi va sizni uyingizga sizni sovg'angiz Galaxy S20 smartfon telefonini yetkazishadi. Sizni yana bir bor chin yurakdan tabriklaymiz. Uyida qoling va o'zingizni, sog'lig'ingizni asrang. Rahmat, salomat bo'ling. Rostini aytsam, men ham o'zimning sevimli bo'lgan ichimligim Coca-Cola ichimligini maxsus kodlarini promo aksiyaga mana shunday joylashtirganman. Zora menga ham omad kulib boqsa, menga ham omad tilab qolinglar. Biz esa davom etamiz, qadrli yurtdoshlar, hurmatli do'stlar. Ikkinchi sovrinimiz egasiga hozir ilk bo'lgan shariklarni hamda raqamlar yoki bo'lmasam sonlarni biz topishda davom etamiz va navbatdagi sovrinimiz esa 250 ta PlayStation dan aynan biri sizniki bo'lishi mumkin. Marhamat, davom etamiz. H, H harfi, marhamat, hurmatli yurtdoshlar, ko'rishingiz mumkin va ushbu harfni esa biz ekranlarimizga joylashtiramiz. Ilk harfni esa biz joylashtirdik. H harfi soni bu yerda, harfi kechirasiz, bu yerda yo'qligini hisobga olgan holda biz uni qaytarib joyiga qo'yamiz va barabanni aylantirishda davom etamiz. G, G harfi bizda mavjud, mavjud va uni ikkinchi bo'sh katakchaga kirgizamiz. Hurmatli yurtdoshlar, 250 ta PlayStationni aynan biri sizniki bo'lishi mumkin. Bizdan ko'z uzmang va G harfi bizda borligini hisobga olgan holda ushbu G harfi hamda H harflarini biz qaytarib barabanga joylab qo'yamiz. Marhamat. Va g'olibimiz esa yana bir bora shaxdam qadam tashlaymiz. Va vaqtni ko'p cho'zmagan holda, muxlislarimizni ko'p intiq qilmagan holda navbatdagi sharikni o'zim olishga qaror qildim va ushbu P harfi bizda ham afsuski mavjud emas. Ushbu imkoniyatni endi ham kasabamga topshiraman. Marhamat qilib, ular ham o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishlari mumkin. Marhamat. Balki endi bu safar g'olibimizga yaqinroq kelish imkoniyatiga ega bo'larmikanmiz. Demak, va ular hozir uzoq urinishlardan so'ng ushbu harfni bizga taqdim etadilar. Marhamat, A harfi va ushbu A harfi bizda mavjud emas. Afsuski, biz ham bu harflarni joylashtiramiz. Va hurmatli yurtdoshlar, navbatdagi Galaxy S20 smartfonining egasi biz siz tomon bormoqdamiz. Marhamat, navbatdagi sonimiz 0. Afsuski, bizda ham 0 soni yo'q. Yana bir bora sizlarga eslatib o'taman, ushbu g'oliblarimiz jo'natilgan H hamda G promo kodi ostida 3 ta harf egalari hozir bizda mavjud. 4 ta harf kechirasiz, egalari bizda mavjud. D, F, G, H harflari bizga zarur bo'ladi va ushbu harflarni biz qidirishda davom etamiz. Marhamat.
G harfi bizda bor aziz yurtdoshlar va biz uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakchaga joylaymiz va mana shunday ajoyib ketma-ketlikda harflarimiz bizda bor. Biz esa chiqarib yuborgan P kechirasiz, P harfini hamda G harfini qaytarib joyiga barabanga solamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu P harfi hamda G harflarini 5 soni bizda yo'q, afsuski 5 soni bizda yo'q. Va bor harflarni biz joyladik. Demak, yana bir bora omad barchaga. Marhamat, biz barabanni aylantiramiz va navbatdagi g'olibimizga murojaat qilamiz. Demak, ushbu son yoki harf bizda mavjud va 6 raqami. 6 raqami bo'sh kataklarimizda bizda mavjud emas. Uni ham qaytarib joyiga joylashtiramiz va sizlarga shuni yana bir bora shuni ta'kidlab o'tmoqchiman. Bordi-yu ushbu sovg'alarning egasi bo'lmasangiz hech qachon g'am yemang, hurmatli yurtdoshlar. Coca-Cola barcha mijozlarini sevib, chin dildan ularni hurmat qiladi va har bir qopqoq ostidagi ajoyib promo kodlar esa sizga Yandex Plus ilovasiga 3 oy davomida tekin mutlaqo bepul ravishda obuna bo'lishingiz imkoniyatini beradi. Qolaversa Kino HD sahifasida ham siz bemalol ajoyib yaxshi sifatdagi kinolarni tomosha qilishingiz mumkin. Undan tashqari esa siz Yandex taksida 10%lik chegirma bilan yo'l olishingiz ham imkoniyati sizlarga taqdim etiladi. Shunday ekan, shoshiling va ajoyib ichimligingizni ko'proq iste'mol qiling va maxsus promo kodlarni esa Telegram orqali promo bot sahifasiga joylashtiring. Davom etamiz, marhamat. Demak, navbatdagi son yoki harf bizlarda bor va u bir soni. Bir soni esa ko'rib turganingizdek ekranlarimizda bizda mavjud emas. Uni ham maxsus ushbu qutichaga joylashtiramiz va davom etamiz. Hayajonli daqiqalar, hurmatli yurtdoshlar, qadrli do'stlar va navbatdagi 2 soni bizda mavjud emas. Bu yerlarda faqatgina harflar bor. Shuning uchun ushbu harflarni topishda biz yana bir bora davom etamiz. Marhamat. Va bizda P harfi bor, hurmatli yurtdoshlar, qadrli do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Biz esa uni 4-chi bo'sh katakchaga joylashtiramiz va ushbu promo kod ortida esa bizda mana ko'rib turganingizdek 16 ta ishtirokchilarimiz bor. Aynan ularning bir nafarlariga 250 ta belgilangan PlayStation'larni biri aynan ularniki bo'ladi. Demak, bizda 5 soni bor. 5 sonini marhamat ko'rishingiz mumkin va A sonlari bizda bor. Harflari kechirasiz bor. Ularni marhamat qilib barabanga joylashtiramiz, marhamat. Va yana bir bora ushbu 16 nafar ishtirokchilarimizga omadlar tilab qolamiz. Ketdik. Marhamat. Va bizdagi qopqoq ortida berkiningan navbatdagi son yoki harf. Harf ekan, marhamat. L. L harfi bizda afsuski yo'q. Biz esa davom etamiz. Marhamat. M. M harfi ham afsuski bizda yo'q. 16 nafar ishtirokchilarimiz intiq holda bizni kutayotganlariga shak shubhamiz yo'q. Balkim ular ishda, o'qishda yoki bo'lmasa maxsus ishlar bilan banddurlar, lekin albatta ularga telefon orqali biz bog'lanishga harakat qilamiz. Demak, navbatdagi raqam yoki son bizda bor, marhamat. 7 raqami. Va 7 raqami ham afsuski bu yerda mavjud emas. Biz davom etamiz va navbatdagi son yoki bo'lmasam harfni o'zim olishga qaror qildim. Marhamat, N harfi bizda bor, N harfi bizda mavjud deb o'ylagan edim. Afsuski bu harf bizda mavjud emas ekan. Biz ham uni qaytarib joyiga qo'yamiz va yana bir bora g'oliblarimiz sari biz
Yaqin kelmoqdamiz, hurmatli yurtdoshlar, qadrli do'stlar. E harfi marhamat ko'rishingiz mumkin va biz ushbu harf mavjud bo'lsa 5-chi katakchaga joylashtiramiz va bizda g'olib bor. Navbatdagi ilk g'olibimiz desak ham mubolag'a bo'lmaydi, chunki ular aynan 250 ta PlayStation'ni birinchi egalaridan birlari bo'ladilar. Hurmatli aziz yurtdoshlar, qadrli do'stlar, biz esa ushbu Jabborov Ne'matjon ismli ishtirokchimizni chin yurakdan muborakbod etamiz va ularga telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz va ushbu harflarni esa diqqat berishingizni diqqatingizni qaratishingizni so'rab qolamiz. Biz qaytarib o'z joyiga, ya'ni barabanga joylashtiramiz. Marhamat qilib xodimlarimizdan iltimos qilamiz ularni telefon raqamlariga bizni bog'lanib berishlarini va ularni hozirgi yutuqlari bilan biz mamnuniyat bilan muborakbod etamiz ularni. Albattaki telefon raqamlarini, telefon go'shaklarini ko'tarsalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xayrli kun. Ismim Bahodir, biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ishlaman. Jabborov Ne'matjon, shundaymi? Aha. Jabborov Ne'matjon, sizni chin yurakdan Coca-Cola kompaniyasi nomidan muborakbod etamiz. Aynan siz 250 ta PlayStation'larni biri sizniki bo'ldi. Xursandmisiz? Rahmat. Siz maxsus promo kodlarni jo'natgansiz, shundaymi? Joylashtirgansiz sahifamizga? Aha. Shunday. Asir bo'lmasa ne ishtasini? Menda juda ko'p, lekin 3tasini to'ldirib Oho, mana hurmatli yurtdoshlar, 3ta yoki bo'lmasam 4ta kodlar bilan ham, maxsus promo kodlar bilan ham mana shunday ajoyib sovg'alarimizni biri bo'lish imkoniyati sizda mavjud. Ne'matjon, qayerda istiqomat qilasiz? Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida, shundaymi? Shunday. Va sizni albatta fuqaroligingiz O'zbekiston Respublikasi fuqarosisiz, shundaymi? Siz bizning mutlaqo barcha talablarimizga javob berasiz va sizni bugungi dunyodagi COVID-19 ga qarshi, ya'ni karantin qoidalarini hisobga olgan holda sizni aynan uyingizga bizning mas'ul xodimlarimiz sovg'angizni yetkazib berishadi. O'zingizni asrang va uyda qoling. Rahmat. Sizni yana bir bora chin yurakdan tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Mana hurmatli do'stlar, navbatdagi ajoyib PlayStation egalari ham bizda ilk ishtirokchilarimiz borlar. Bizning esa navbatdagi sovrinimiz Galaxy S20 telefonidir. Shuning uchun ajoyib telefonlarning egalari bo'lishda shoshiling. Maxsus qopqoqlar ostidagi promo kodlarni bizni sahifamizga joylashtiring. Biz esa sizga mamnuniyat bilan ushbu sovg'alarni topshiramiz. I harfi bizda bor. I harfini birinchi bo'sh katakchaga joylashtiramiz va I harfi ostidagi bizga jo'natgan promo kodlarni ishtirokchilarimiz esa mana ko'rib turganingizdek 3978 nafarni tashkil etishadi. Biz esa navbatdagi ikkinchi bo'sh katakni to'ldirishga oshiqamiz va ushbu raqamlarni hamda sonlarni biz barabanga joylashtirgan holda tayyormiz va navbatdagi Galaxy S20 egasiga yana bir qadam yaqin tashlaymiz. O harfi marhamat ko'rishingiz mumkin va bizda afsuski ekranlarimizda ushbu harf yo'qligi uchun biz uni joylashtirib qo'yamiz va mamnuniyat bilan keyingi sonni yoki bo'lmasam harfni o'zim olishga qaror qildim. Marhamat, P harfi ko'rishingiz mumkin. Bizda ushbu harf ham afsuski yo'q va biz mana shunday o'yinimiz, ushbu aksiyamiz shaffof tarzda o'tish uchun mana ochilib ketgan harflarni ham joylashtiramiz, qaytarib yopib. Bu ushbu barabanda ochilgan harf edi. Shuning uchun marhamat qilib yana bir bora aylantiramiz barabanimizni va men yonimdagi go'zal hamkasbimga navbatdagi sonni yoki bo'lmasam harfni
topishni taklif etaman. 6 6 soni ko'rishingiz mumkin, qadrli yurtdoshlar. Afsuski bizda 6 soni bor ekan va u ikkinchi katakchaga joylashtirildi va ushbu promo kod orqali bizda 287 nafar ishtirokchilarimiz borlar. Bizga kerak bo'lgan harflar sonlar, kechirasiz, sonlardan tashkil topadi. Demak, 6, 7 hamda 9 soni bizlarga zarur bo'ladi va navbatdagi Galaxy S20 telefoni smartfoni egasi esa bizda ism shariflari ekranlarda namoyon bo'ladi. Marhamat. L harfi, marhamat, ko'rishingiz mumkin, hurmatli yurtdoshlar. Va bizni kuzatib borayotganlar, afsuski, u yerda L harfi yo'q. Bizga kerak bo'lgan sonlar ekranlarimizda. Afsuski, ushbu E harfimiz ham bizda mavjud emas, uni joylashtirib qo'yamiz va navbatdagi sharni o'zim olishga qaror qildim va ushbu shar ortida berkingan son ko'rishingiz mumkin 5 soni. Afsuski bizda mavjud emas va ushbu sonni ham maxsus idishchamizga joylashtiramiz. Vaqtni ko'p olmagan holda navbatdagi son yoki harf bilan tanishamiz. K harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Bizga kerak bo'lgan sonlar ekranlaringizda namoyon bo'lib turibdi. Demak, yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Yaxshilab. Marhamat. T harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Marhamat qilib u harfni joyiga qo'yamiz, joylashtiramiz va navbatdagi sharni olaman. F harfi ham bizda yo'q, afsuski ularni ham maxsus idishchamizga joylashtiramiz va navbatdagi sonimiz yoki harfimiz 3. Afsuski 3 esa bizda ekranlarimizda yo'q. Bizga kerak bo'lgan sonni yana bir bora sizlarga eslatib o'tamiz. 6, 7, 9 sonlari bizga kerak bo'ladi va navbatdagi sonimiz bizda 7. 7 bor. Bu haqiqatan ham baxtli raqam desak hech qachon mubolag'a bo'lmaydi. 7 sonini biz 3-chi katakka kirgizamiz va ushbu kod ostida bizda 161 nafar ishtirokchilarimiz borlar. E'tibor berishingiz yana bir bora so'rab qolardik. Endi bor, mana bu yerga chiqarib yuborilgan barcha harflarni va sonlarni biz qaytarib joyiga joylashtiramiz, chunki mana bu yerda mana shu promo kod ostidagi ishtirokchilarimiz borlar. Demak, 7 soni bizda yo'q, 0, 2 va 3 sonlari bizda bor. Marhamat qilib ularni ko'rishingiz mumkin, qaytarib barabanga joylaymiz. Demak, L harfimiz bizda bor, L harfini ham biz qaytarib joyiga joylashtiramiz. T harfimiz bizda ham bu yerda ekranlarimizda mavjud, shuning uchun ham T harfini ham biz qaytarib barabanga joylashtiramiz. Marhamat, siz tayyor bo'lsangiz biz boshladik. K harfi, marhamat, qadrli yurtdoshlar, ko'rishingiz mumkin. K harfi esa bizda mavjud. Biz uni bo'sh bo'lgan 4-chi katakchaga joylashtiramiz va ushbu promo kod ostida bizda ikkita ishtirokchilarimizga zarur bo'lgan harflar N harfi hamda W harflari bizga zarur. Aynan ushbu ikkita ishtirokchilarimizning birlari ajoyib telefon Galaxy S20 telefoni egasi bo'lishlari mumkin. Biz esa ushbu ishtirokchimizga atiga bir qadam qoldik. Hozir esa yetib boramiz. O harfi bizda yo'q. O harfini biz chiqarib tashlaymiz va barabanni qo'lim bilan aylantirgan holda navbatdagi raqamni yoki harfni aytaman. Bu D harfi. D harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Ularni olib qo'yamiz. Vaqtni cho'zmagan holda navbatdagi g'olibimizni ism shariflar bilan tanishishga oshiqmiz. J harfi bizda afsuski yo'q. Uni ham biz chiqarib tashlaymiz va navbatdagi
L harfi ham bizda mavjud emas. Men yuqorida aytib o'tganimdek, bizga zarur bo'lgan raqamlar N hamda W raqamlari, kechirasiz, harflari bizga mavjud. C harfi ham bizda yo'q. Ularni ham biz maxsus idishlarga joylashtiram. Demak, W aziz yurtdoshlar, qadrli do'stlar, W harfini biz bo'sh bo'lgan katakchiga kirgazdik va bizning g'olibimiz navbatdagi Galaxy S20 smartfonini egalari bilan tanishishingiz mumkin. Mirodil Mirazizov. Sizga ajoyib olqishlarimizni bildirib qolamiz va hoziroq siz bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Mana qadrli do'stlar, bizni kuzatuvchilarimiz, ko'rishingiz mumkin, biz ushbu barcha harflarni hamda sonlarni qaytarib barabanga joylashtiramiz. Aynan bugun barcha respublikamiz bo'ylab bizni ishtirokchilarimiz, ushbu aksiya ishtirokchilari 10 ta Galaxy S20 va 25 ta PlayStation o'yin dastgohlarini egalari bo'lishlari mumkin. Biz esa navbatdagi g'olibimiz bilan telefon orqali bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Mirodil Mirazizov, shundaymi? Mirodil, siz bilan tanishganimizdan juda ham xursandmiz. Siz bizning yozgi promo aksiyamizga maxsus promo kodlarni sahifamizga joylashtirgansiz, shundaymi? Va aynan siz bugungi o'yinimizni, bugungi aksiyamizning navbatdagi g'olibi bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Aynan siz uchun atalgan ajoyib sovg'amiz bor. Bugungi kundagi pandemiyani hisobga olgan holda sizni yashash manzilingizga biz ushbu sovg'angizni yetkazib berishni ta'minlaymiz albatta. Hozir esa siz bilan yaqindan tanishsak, qayerda istiqomat qilasiz? Qayerda? Qorasaroyda. Toshkent shahri Qorasaroy, ya'ni Qoraqamish tumanida, shundaymi? Xo'p, juda ham xursandmiz. Endi bitta kichkinagina savolim bor. Ushbu promo kodlarni sahifamizga joylashtirayotganingizda omadim keladi deb o'ylaganmidingiz? Mana shunday aksiyalarda oldin ham qatnashganmisiz? Omad sizga kulib boqqanmi? Yo'q, endi Endi birinchi marotaba va hali bularni keti uzilmaydi degan umiddamiz. Albatta, siz sog'lig'ingizni va yaqinlaringiz sog'lig'ini asrang. Biz esa sizning uyingizga ajoyib bo'lgan sovriningizni yetkazishni ta'minlaymiz va kun davomida sizlar bilan maxsus mas'ul xodimlarimiz albatta telefon orqali bog'lanishadi. Telefoningiz doim tarmoqda bo'lib turishini siz ta'minlasangiz, shuni o'zi bizga kifoya. Rahmat, salomat bo'ling, xayr. Mana hurmatli yurtdoshlar, navbatdagi belgilangan ajoyib sovg'alarimiz ham o'z egalariga yetkazilinishi albatta ta'minlanadi xodimlarimiz tomonidan va biz esa navbatdagi g'olibimiz tomon ilk qadamni tashlaymiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin tor soni bizda bor, adashmasam, va uni biz birinchi katakchaga kirg'izdik va bu yerda to'r soni yana bir bor takrorlanganligi uchun uni qaytarib barabanga joylashtiramiz va biz davom etamiz. Va ushbu sonimiz bizda 7. 7 soni bizda mavjud. Marhamat, 7 sonini biz ikkinchi bo'sh bo'lgan katakchamizga kirgizamiz va ushbu 7 tor maxsus promo kod ostidagi ishtirokchilarimiz 466 nafar va bizga kerak bo'lgan harflarni ham siz ko'rishingiz mumkin. 7 sonini biz maxsus idishchamizga joylashtiramiz va davom etamiz. C harfi, marhamat, ko'rishingiz mumkin, bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakchiga kirgizdik va maxsus ushbu promo kodlar ostidagi ishtirokchilarimiz bizda 228 nafarni tashkil etadi. Bizga kerak bo'lgan sonlar va harflar esa ekranlaringizda ko'rishingiz mumkin.
ushbu ochilgan harflarni esa biz qaytarib yana joyiga joylaymiz. Bu aksiyamizni shaffof tarzda o'tishini ta'minlaydi. Marhamat. Va N harfi bizda bor. Bizda bor N harfini bo'sh bo'lgan 4-chi katakchaga kirgizdik va mana shunday promo kod ostidagi 39 nafar ishtirokchilarimiz navbatdagi sovrin egasi bo'lishlari mumkin. K harfi marhamat ko'rishingiz mumkin qadrli yurtdoshlar. Bizda esa ushbu harf mavjud ekranlarimizda, uni kirgizamiz bo'sh bo'lgan 5-chi katakchaga va bizda esa g'oliblarimiz borlar. Hurmatli yurtdoshlar, marhamat ular bilan tanishamiz. Zuhriddin Mirza Valiyev ekanlar navbatdagi g'olibimiz, ajoyib sovrinlarimizning navbatdagi egalari. Hurmatli yurtdoshlar va ushbu bizning ishtirokchimiz bilan hozir biz telefon orqali bog'lanamiz va yana bir bora sizlarga shuni ta'kidlab o'tmoqchiman qadrli, bizni ushbu aksiyani ishtirokchilari siz maxsus promo kodni sahifamizga joylashtirayotganingizda o'z ism sharifingizni kirgizishingizni va telefon raqamingizni to'liq kodlari bilan kirgizishingizni mutlaqo unutmang, chunki biz mana shunday onlayn tarzda sizlarga qo'ng'iroq qilishimiz kutiladi va ushbu vaziyatlarda sizning telefoningiz yo'q bo'lsa biz sizlar bilan bog'lanamiz, ishimiz mumkin bo'lmay qolishidan qo'rqamiz. Shuning uchun doimo telefoningiz faol ravishda va albatta raqamingiz to'g'ri terilganligini ta'minlashingizni so'rab qolamiz. Biz esa Zuhriddin Mirzavaliyev bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Afsus, ular go'shakni ko'tarmadilar. Vaqtni yo'qotmagan holda biz xodimlarimizga yana bir bora murojaat qilamiz. Aynan ushbu g'olibimiz bilan telefon orqali bog'lanishga ular harakat qilib ko'rishadi. Biz esa davom etamiz va ushbu barcha ko'rib turganingizdek sonlar harflarini yana qaytarib barabanga joyladik va navbatdagi g'olibimiz sari ilk qadamlarni tashlaymiz. Marhamat. Demak, hayajonli daqiqalar. Birinchi bo'sh katakchamizga ushbu harfni yoki sonni kirgizish harakatida bo'lamiz va bir necha daqiqalardan, bir necha soniyalardan so'ng va bizdagi 0 sonini ko'rishingiz mumkin. Birinchi katakchaga kirgizamiz va ushbu 0 sonidan boshlanadigan promo kodlar esa mana shu tartibda davom etadi. Ushbu promo kod ostidagi ishtirokchilarimiz bilan tanishib o'tishingiz mumkin. 2032 nafar ishtirokchilarimiz bizda mavjuddirlar. Afsuski 0 harfi bu yerda yo'q bo'lganliklari uchun biz uni maxsus idishchaga joylashtiramiz va davom etamiz. Demak, navbatdagi sonimiz yoki bo'lmasam harf bizda I harfi. I harfi bizda bor. Biz uni 2-chi bo'sh bo'lgan katakchaga joylaymiz va ushbu 0 hamda I promo kodi ostidagi ishtirokchilarimiz 107 nafarni tashkil etadi va bizga kerak bo'lgan sonlar, harflar ham ekranlaringizda mavjud. Biz ushbu ishtirokchilarimizga yana bir bora mana shunday holatlar ham kuzatilishi mumkin. Buni faqatgina to'g'ri tushunishingizni xohlardik aziz yurtdoshlar. Biz ochilib ketgan K harfini qaytarib mana joyiga solamiz mutlaqo va uni barabanga joylagandan so'ng uzoq aralashtirishga harakat qilaman. Hech qanday e'tirozlar bo'lmasligini esa so'rab qolaman. Demak, hurmatli yurtdoshlar, qadrli do'stlar, marhamat. Navbatdagi koptokcha ortiga belkingan sonimiz bizda O harfi. O harfini ko'rishingiz mumkin. Bizda afsuski U harfimiz yo'q. Marhamat qilib uni joylaymiz va navbatdagi koptokchani olamiz va undagi R harfini ko'rishimiz mumkin. Bizda esa R harfi bor. R harfini biz 3-chi bo'sh katakchaga joylaymiz va ushbu promo kod 0 I hamda R harfi ostidagi promo kod ishtirokchilarimiz 29 nafarni tashkil etadi. Ushbu harflar orasida bizda R harfi mavjud emas va biz uni qaytarib maxsus idishchaga joylaymiz.
Demak, 7 soni bizda mavjud. Biz uni 4-chi katakchaga joylaymiz va mana shunday promo kod ostida bizda 2 ishtirokchimiz borlar va H hamda M harflari va ushbu g'oliblarimizga esa biz bir qadam qoldik. Bizdan yiroqlashmang, kuzatishda davom eting. Yana shunday holat takrorlandi. Texnik sabablarga ko'ra bizning kuzatuvchilarimizdan uzr so'raymiz va davom etamiz. M harfi bizda mavjud, hurmatli yurtdoshlar, va M harfini bo'sh bo'lgan katakchaga kirgizamiz. G'olibimiz esa bizda Mahmud Abdurrahmanov. Bilmadim qanday yozuv bilan yozganlar, lekin menimcha Mahmud bo'lmasalar kerak, ularning ismlari Mahmud bo'lsa kerak, familiyalari esa Abduchamanov, Abdurrahmanov bo'lsalar kerak, Abdurrahmanov bo'lsalar kerak, shunday deb o'ylaymiz. Yana boya aytib o'tgan gapim, hurmatli yurtdoshlar, o'z ismi sharifingizni to'g'ri kirgizing va telefon raqamingizni to'liq tarzda bizga taqdim eting, zeroki mana shunday holatlarni oldini olgan bo'lishing bu 100%ga kafolatlangan. Demak, ushbu ishtirokchimiz bilan biz bog'lanishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizni yangi aksiyamizda, ya'ni yozgi promo aksiya 2020 ga maxsus promo kodlarni sahifamizga joylashtirgansiz, shundaymi? Va sizning ismingiz Mahmud Abdurrahmanov, shundaymi? Biz juda ham to'g'ri topgan ekanmiz. Haqiqatan ham ismingiz Mahmud Abdurrahmanov ekan. Demak, Mahmud, yoshingiz nechida va qayerda istiqomat qilasiz? Xorazmdan. Yoshingiz? 26. 24. Mahmud, biz sizni chin yurakdan Coca-Cola kompaniyasi nomidan muborakbod etamiz. Aynan siz bizning ajoyib sovg'amiz egasi bo'ldingiz. Sizga esa ushbu butun dunyodagi pandemiyani hisobga olgan holda sizni sovg'angizni uyingizga yetkazib berishni biz ta'minlaymiz. Uyda qoling, salomatligingizni asrang va mas'ul xodimlarimizni qo'ng'iroqlarini kuting. Sizga albatta yaqin kunlarda, yaqin soatlarda sizga qo'ng'iroq qilishadi. Nima yutganligingizni biz hozir sizga aytamiz. Ajablanmasligingizni so'rar edik va ushbu sovg'amiz bizda Galaxy S20 smartfon telefoni egasi bo'ldingiz. Tabriklaymiz sizni chin yurakdan. Rahmat. Telefonlar muborakbod bo'lsin deb qolamiz va avvalambor sizga bizning ushbu aksiyamizga ishonch bildirib, vaqtingizni ayamay ushbu aksiyada ishtirok etganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat. Sovg'amizni esa yaqin kunlarda kuting, albatta sizni uyingizga yetkazib beramiz. Rahmat, salomat bo'ling, xayr. Hurmatli bizni kuzatuvchilar, yana bir bora eslatib o'tamiz, bizning navbatdagi sovrinimiz bu PlayStation o'yin dastgohlari, aynan bu sizniki bo'lishi mumkin. Demak, biz yana bir bora ushbu ajoyib sovrinimizni egalarini topishda davom etamiz. Demak, marhamat qilib ular bilan tanishishga harakat qilib ko'ramiz. Ushbu sonimiz, marhamat, H harfi. H harfini biz kirgizamiz birinchi bo'sh katakchaga va ushbu promo kod ostidagi kodlarda esa bizda H harfi ishtirok etmasligi sababli biz uni olib qo'yamiz. Vaqtdan unumli foydalangan holda esa mana shunday texnik sabablarga ko'ra ochilgan bizdagi harflarni esa biz qaytarib joyiga solamiz.
zudlik bilan aylantirishga harakat qilamiz va o'zim marhamat qilib navbatdagi sonni sizlarga e'lon qilaman va ushbu harf kechirasiz, ushbu harf bizda mavjud emas, ularni ham maxsus idishchamizga joylashtiramiz va navbatdagi son yoki bo'lmasam harf bilan tanishamiz. Marhamat, ushbu e harfi bizda ham mavjud emasligi uchun biz uni ham maxsus idishlarga joylashtiramiz. Navbatdagi son yoki harf bizda 2 ham bizda afsus yo'q, bizda yo'q va navbatdagi 3 ta urinishdan so'ng hamkasbimga ushbu urinishni topshiraman va ular birinchi marotabadayoq 3 harfini chiqardilar va bizda esa 3 soni, kechirasiz, 3 soni bizda mavjud. 3 sonini biz bo'sh katakchaga kirgizamiz va navbatdagi harflar hamda sonlar bilan qidiruvni davom ettiramiz. S harfi marhamat, ko'rishingiz mumkin, bizda yo'q. Marhamat qilib ushbu bo'sh qutichaga uni joylashtiramiz. L harfi bizda bor, biz esa uni bo'sh katakchiga joylashtiramiz va hurmatli yurtdoshlar, bizda L harfi mavjud edi va biz uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakchiga kirgizdik. Bizda esa hozir bor yo'g'i 5 soni bor. Ushbu 5 sonni vaqtdan unumli foydalanish uchun biz sun'iy tarzda u 5 sonini kirgizamiz va 5 soni ishtirokchida esa biz yana A harfini ko'rishimiz mumkin. A harfini ham avtomatik tarzda kirgizamiz. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, 2 ta ishtirokchimiz, bizga kerak bo'lgan M hamda T harflari bizda ushbu barabanimiz ichida bor. M harfini biz qaytarib joylashtirdik barabanga va ushbu ishtirokchilarimizdan aynan birlari PlayStation egalari bo'lishi mumkin. Va ushbu harf ostidagi ushbu koptokcha ostidagi harf bizda W edi. Afsuski bizda W mavjud emas va biz yana davom etamiz. Bizga zarur bo'lgan harflar ekraningizda ko'rinib turibdi. M harfi va M harfi bizda mavjud. Biz uni joylashtiramiz so'nggi katakchamizga va Ayubov Jahongir bizning navbatdagi 250 ta PlayStation'larimizning navbatdagi egalari bo'ldilar. Hurmatli aziz yurtdoshlar, qadrli kuzatuvchilar va biz ular bilan albatta telefon orqali bog'lanishga harakat qilib qolamiz va barcha ushbu aksiyada ishtirok etish tarafdorida bo'lgan yurtdoshlarimizdan esa yana bir bora iltimos qilib qolardik, o'z ismi sharifingizni va telefon raqamlaringizni kodlari bilan to'liq tarzda kirgizishingizni va ushbu ma'lumotlar orqali esa biz albatta sizlar bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Demak, ushbu raqam afsuski band ekanlar. Hozir yana bir bora urinib ko'ramiz ular bilan bog'lanishga. Uzoq kutilgan ajoyib tovushlar bor. Alo, assalomu alaykum. Salom. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning yoz 2020 promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz, shundaymi? Shunday. Va sizning ismi sharifingiz Ayupov Jahongir. Shunaqa. Jahongir, biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Siz aynan bizdagi belgilangan 250 nafar PlayStation o'yin dasgohlarini aynan biri sizniki bo'ldi va siz bilan keling yaqindan tanishamiz. Qayerda istiqomat qilasiz? Demak, navbatdagi g'olibimiz Toshkent shahri Olmazor tumanidan ekanlar. Demak, Jahongir, siz bilan albatta mas'ul xodimlarimiz yaqin orada bog'lanishadi va sizning ajoyib sovg'angizni, PlayStation'ni o'z uyingizga yetkazib berishni ta'minlaymiz. Sizning ishtirokingiz va ishonchingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Xayr salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Biz esa qaytarib barcha shariklarimizni barabanimizga joylashtirdik. Davom etamiz. Marhamat. Demak, 6 soni ko'rishingiz mumkin. 6 sonni biz kirgizamiz va ushbu 6 sonidan boshlangan promo kodlar ostida esa 4713 nafar ishtirokchilarimiz bizda borlar. Demak, 8 soni bizda mavjud emas. Marhamat qilib uni maxsus idishchamizga olib qo'yamiz va navbatdagi L harfi bizda bor bo'lsa kerak degan umidda edim. Afsuski yo'q ekan, uni ham joylashtiramiz. Va navbatdagi
koptokcha ortidagi harfimiz S harfi, marhamat, tanishingiz mumkin va biz uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga joylashtiramiz va S harfi 6 hamda S harfi promo kodlar ostida bizning 3ta ishtirokchimiz bor ekanlar va ularning bittalariga yoki 0 yoki O harflari kerak bo'lar ekan va ushbu harflarimiz bizda maxsus idishamizda hozircha yo'q, barchasi barabanda. Shuning uchun biz davom etamiz. Mana barabandimizni ham aylantirdik. Hurmatli yurtdoshlar, biz sizlarga yana bir bora eslatib o'tamiz. Aynan navbatdagi g'olibimiz biz tomonidan belgilangan 100 ta Galaxy S20 smartfonlarni egalari bo'lish imkoniyatlariga ega bo'ladilar. Demak, 6 soni bizda mavjud emas. Uni maxsus barabandga, maxsus idishchaga joylashtiramiz va bizda O harfi bor. O harfini bo'sh katakchaga joylashtiramiz va ushbu O harfidagi ishtirokchilarimiz bizda 2 nafarni tashkil etadi. N harfini esa biz sun'iy tarzda kirgizamiz vaqtdan unumli foydalangan holda va 2 nafar ishtirokchilarimizga G yoki L harflari zarur bo'ladi. L harfini esa biz barabandga qaytarib joylashtiramiz va navbatdagi ajoyib bo'lgan Galaxy S20 smartfon telefonining egalari bilan tanishishga oshiqamiz. 5 soni bizda mavjud emas. Marhamat qilib uni olib qo'yamiz va navbatdagi N harfi bizda ham N harfi yo'q. Afsuski, va navbatdagi koptokchamiz ortiga berilgan sonni biz hozir ko'ramiz va u K harfi ekan. Afsuski, K harfi ham bizda yo'q. Navbatdagi koptok ostidagi sonimiz bizni 3 ni tashkil etar ekan. Marhamat qilib, sharqda ayollarimizni hurmati har holda balandroq va ulardan hozir g'olibni topsak bejiz emas demoqchi edim. U ham F harfi bo'lib qoldi. Shuning uchun bizga kerak bo'lgan harflarni qidirishda davom etamiz. Ushbu harf ham bizda afsuski mavjud emas. Bizga kerak bo'lgan G hamda L harflarini qidiruvdamiz va ushbu harflarni albatta topganimizdan so'ng ishtirokchimizga Coca-Cola kompaniyasi nomidan ajoyib bo'lgan Galaxy S20 telefonlarni topshirishga oshiqamiz. 2 soni ham bizda mavjud emas, afsuski, va bizda G harfi bor. Uni marhamat qilib bo'sh katakchaga kirgizamiz va bizning g'olibimiz Abdunishonov Abdusamad ekanlar va ular bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Hurmatli yurtdoshlar, ushbu g'olibimizni chin yurakdan tabriklaymiz. 100 ta smartfonlarning aynan biri sizniki bo'ldi. Galaxy S20 muborakbod bo'lsin. Marhamat qilib xodimlarimizdan so'rab qolamiz ularni telefon orqali bizlar bilan bog'lanib berishlarini, ta'minlashlarini so'rab qolamiz va ular bilan tanishamiz va ajoyib sovrin bilan ularni tabriklaymiz. Afsuski, qisqa gudoklar bilan ular bizga javob berdilar. Yana bir bora urinib ko'ramiz ular bilan bog'lanishga. Hurmatli yurtdoshimiz va bizning hurmatli iste'molchimiz, aslo telefoningizni o'chirmang. Lekin telefoningiz ochiq bo'lgan taqdirda ham albatta xodimlarimiz ushbu sovrinni sizga maksimal darajada yetkazib berish harakatida bo'ladilar. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning Coca-Cola yozgi 2020 promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz, shundaymi? Va sizni ismi sharifingiz Abdusamad Abdunishonov, shunday-a? Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Abdusamad, siz aynan bizning navbatdagi ajoyib sovrinimiz egasi bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan qutlaymiz va ushbu sovrinni esa pandemiya hisobiga olgan holda sovrinni o'z uyingizga yetkazib berishni biz ta'minlaymiz. Faqatgina sizni ushbu telefon raqamingiz faol ravishda bo'lishini sizdan so'rab qolamiz. Xayr salomat bo'ling, ishtirokingiz va ishonchingiz uchun rahmat. Siz ajoyib sovg'a egasi bo'ldingiz. Galaxy S20 smartfon telefonini yutib oldingiz. Albatta, yaqin vaqt oralig'ida siz bilan mas'ul xodimlarimiz bog'lanishadi va ushbu sovrinni o'z uyingizga yetkazib berishadi. Bo'ldi, rahmat, salomat bo'ling.
Mana hurmatli yurtdoshlar, navbatdagi sovrin egasi ham bizda borlar va ularga qo'ng'iroq orqali bog'landingiz, o'zingiz guvohsiz, biz esa davom etamiz. Navbatdagi sovrinimiz 250 ta PlayStation'larning biri aynan navbatdagi sovrin sifatida qo'yilgan va ushbu sovrindorlarimiz oldiga shaxdam qadam tashlashda biz davom etamiz. Demak, 2, marhamat, 2, 2 sonini ko'rishingiz mumkin va ushbu sonni biz birinchi bo'sh katakchaga kirgizamiz. 2 soni bizda yana bir bora mavjud bo'lganligi uchun biz uni yana bir bora barabanga joylashtiramiz. Bering, marhamat. M harfi marhamat ko'rishingiz mumkin va ushbu ikkinchi bo'sh katakchaga harfimiz bor bo'lsa uni joylashtiramiz va M harfi bizda mavjud, uni ham qo'yamiz va navbatdagi koptokchalarni o'zim olishga harakat qilaman va ushbu koptok ostidagi ajoyib bo'lgan sonni yoki bo'lmasam harfni biz sizlarga aytib o'tamiz. K harfi marhamat ko'rishingiz mumkin va bizda afsuski K harflar, umuman harflar hozir bizda mavjud emas. 6, 7, 8 va 9 sonlari bizga kerak bo'ladi. O harfi ham afsuski bizda mavjud emas va uni ham biz chiqarib tashlaymiz. S harfi ham ko'rishingiz mumkin bizda yo'q afsuski, uni ham biz maxsus bo'sh bo'lgan idishamizga qo'yamiz va 5 soni bizga bitta dona yetmayapti. 6 kerak edi bizga. Demak, navbatdagi sonimiz bizda 3. 3 ham bizda afsuski mavjud emas. Bizga kerak bo'lgan sonlar ekraningizda. E harfi ham bizda yo'q afsuski, uni ham bizning maxsus idishamizga joylashtiramiz. F harfi ham bizda yo'q afsuski va navbatdagi T harfi ham bizda mavjud emas va koptokcha ortidagi berkingan navbatdagi harf S harfi ko'rishingiz mumkin, u ham bizda yo'q. Bu bizda 6 soni bizda bor. Biz kutgan sonni esa 6-chi sonni 3-chi katakchaga kirgizamiz va 37 nafar ishtirokchilarimiz bor. Bizga kerak bo'lgan harflarni siz ko'rib turibsiz. P, R hamda S harflari bizga zarur. Ushbu chiqib ketgan harflarni biz qaytarib joyiga joylashtiramiz va ushbu barabanimizni yana bir bora aylantiramiz. Va marhamat, go'zal hamkasblarimizdan, hamkasabalarimizdan boshlaymiz. W harfi bizda yo'q afsuski. Marhamat, navbatdagi N harfi ham bizda mavjud emas va U harfi ham bizda yo'q, U harfi ham yo'q. Navbatdagi harf qidiruvdamiz. S harfi bor va biz uni bo'sh bo'lgan 4-chi katakchaga joylashtiramiz va g'olibimiz esa bizga 14 nafarga qisqardilar. Va g'oliblarimizni qidiruvda davom etamiz. Bizda yana bir bora chiqib ketgan, olib qo'yilgan sonlarni joylashtiramiz. Bu sonlar 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hamda O harflari ekan va P harfini hozir men chiqargan edim, barabandan tortgan edim. Uni ham joylashtiramiz va sonlarni qaytarib barabanga joylashtirib bo'lganimizdan so'ng esa albatta bizni navbatdagi ajoyib sovrindorimizga bo'lgan yaqinligimiz yana ham oshadi va ularni ajoyib sovg'a bilan tabriklash imkoniyati bizga yana bir bora taqdim etiladi degan umiddamiz. Hamma harflarimiz qaytarib, sonlarimiz joyiga solindi. Biz esa davom etamiz. Demak, 8. 8 sonini ko'rishingiz mumkin. 8 sonini biz kirgizamiz marhamat qilib. Afsuski yo'q ekan 8 soni bizda. Demak, O harfi bizda bor. O harfi so'ngida joylashgan edi bizning alifbomizda va Badalov Bekzodbek ismli bizning ishtirokchimizni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Aynan biz tomonidan belgilangan navbatdagi ajoyib sovg'a egalari bo'ldilar. U sovg'amiz esa Sony PlayStation o'yin dastgohi edi. Hozir esa xodimlarimizdan iltimos qilamiz, ular bilan bizni bog'lab berishlarini, telefon orqali va ularni bilan tanishamiz. Qayerda istiqomat qilishlarini so'raymiz va ularga albatta ushbu sovrinlarni uylarga yetkazib berishni ta'minlaymiz. Yana bir bora qo'ng'iroq qilishga
va ular bilan bog'lanib ko'rishga harakat qilamiz. Bordi-yu, agarda ular bilan hozir jonli tarzda bog'lana olmasak, albatta bir necha daqiqalar kun davomida ular bilan xodimlarimiz bog'lanishadi va albatta ushbu sovg'alarini ularga yetkazib berishadi. Bordi-yu, bizni ekran qarshisida tomosha qilayotgan ushbu g'olibimizni Badalov Bekzodbekni tanish bilishlari yoki qarindosh urug'lari bo'lsa, ularga yetkazishingizni so'raymiz. Biz esa afsuski ular bilan telefon orqali bog'lana olmadik. Davom etamiz. T harfi, ilk harf bizda bor. T harfini marhamat qilib kirg'izamiz. Va ushbu texnik sabablarga ko'ra yana bir bora uzr so'raymiz. Bizni kuzatuvchilarimizdan soldik. Marhamat, biz maxsus shariklar ortiga berkingan sonlar yoki harflarni kirgizamiz. L harfi marhamat ko'rishingiz mumkin va bizda L harfi mavjud. Uni ikkinchi bo'sh katakchaga joylashtiramiz va navbatdagi harfimiz bizda C. C harfini ham bizda yo'qligi ekranlarda namoyon bo'lib turibdi. Navbatdagi A harfi ham bizda yo'q, afsuski, va navbatdagi L harfi bizda bor va L harfini biz yana bir bora 3-chi bo'sh bo'lgan katakchaga joylaymiz. Bizda ushbu kod ostida 4 ta ishtirokchimiz borlar. E harfi yoki bo'lmasam F harfi bizga kerak bo'ladi. N harfi bizda afsuski yo'q. Keling yana bir bora barabanni aylantiramiz va ushbu ochilgan harflarni men barabandan chiqaraman va ushbu H hamda T harflarimiz bizda mavjud emas. Ularni avtomatik tarzda barabandan chiqarib yuborishni tavsiya etaman vaqtdan unumli foydalangan holda. Va navbatdagi koptokchamiz ortiga berkingan bizdagi sonimiz 3. 3 raqami, 3 raqami ham bizda mavjud emas va biz davom etamiz. 9 soni ham bizda mavjud emas. Uni ham bo'sh idishchamizga joylashtiramiz. 7 soni afsuski bizda yo'q. Marhamat, va navbatdagi koptok ortidagi 6 soni ham bizda mavjud emas va bizga kerak bo'lgan harflar ham afsuski yo'q bu yerda. K harfi ham bizda yo'q. E harfi bizda bor va biz g'olibimiz ism sharflarini ekranlardan o'qib olamiz degan umidda edim, lekin afsuski navbatdagi promo kodlarni ortida ham ushbu harflarda ikkita ishtirokchimiz bor ekanlar. Aynan bizda bir ishtirokchi bo'lishlari zarurdir. Demak, bizaga kerak bo'lgan harflarni o'zingiz ekranlaringizda ko'rib turibsiz. U harflarni esa chiqib ketganlarni biz qaytarib barabanga joyladik. Ushbu ochilgan harflarni esa yana bir bora P harfini avtomatik tarzda biz chiqarib yuboramiz va kerak bo'lgan harflarni topishda davom etamiz. U harfi bizda afsuski mavjud emas. Koptokcha esa borgan sari kuchli va kuchli bo'lib boryapti. W va bejizga emas, bu albatta sovrinlar ajoyib bo'lgan PlayStationlarimiz yoki bo'lmasam Galaxy S20 telefonlarimiz bor. Ular shunchaki ochilmasa ham biz hech qachon shubhaga bormaymiz, chunki ajoyib bo'lgan sovrinlarimiz bizda bor. Uni yutib karantin vaqtidagi davringizni bemalol samarali tarzda o'tkazishingiz mumkin. S harfi bizda bor va biz g'olibimiz bilan tanishamiz. Marhamat. Javohir Sharipov. Javohir Sharipov. Javohir Sharipov, agar siz bizni onlayn tarzda tomosha qilayotgan bo'lsangiz, biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz va siz Galaxy S20 smartfon egasi bo'ldingiz. Coca-Cola yozgi promo aksiyasi ishtirokchisi navbatdagi g'olibini chin yurakdan barcha bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz, do'stlarimiz, opa singil aka-ukalarimiz nomidan muborakbod etamiz va ularni o'zlari bilan ham biz telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Jimjitlik. Afsuski, ular bilan bog'lanish imkoniyati bo'lmayapti. Yana bir bora harakat qilib ko'ramiz va
o'ylaymizki, biz hozir ular bilan albatta bog'lana olamiz. Jonli tarzda ularni tabriklay ola olamiz. Afsus. Afsus. Yo'q, yo'q. Ularga uzoq bo'lgan gudoklar ketishni boshladi. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Adashmasam, Xorazmdan siz, biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismingiz Sharipov Jahon Javohir, shundaymi? Javohir, Javohir aka, bizga ushbu maxsus yozgi 2020 promo aksiyamizga maxsus belgilangan kodlarni jo'natgansiz, shunday, to'g'rimi? Va siz bizning tomonimizdan belgilangan ajoyib bo'lgan Galaxy S20 smartfon telefonini g'olibi bo'ldingiz va sizni chin yurakdan muborakbod etamiz, qutlaymiz, tabriklaymiz. Yurtimizdagi pandemiyani hisobga olgan holda ushbu ajoyib sovriningizni sizni uyingizga yetkazishni biz ta'minlaymiz. Sizga faqatgina bir kichkinagina iltimosimiz bo'ladi. Telefoningiz doim faol ravishda turishini iltimos qilamiz, chunki mas'ul xodimlarimiz siz bilan albatta bog'lanishadi. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi telefon ham o'z egalariga yo'l oldi. Va o'zidan o'zi ochilgan koptokchamizni biz kirgizamiz. Birinchi bo'lib marhamat qilib joylashtiramiz ushbu harfni. A harfi ekan va navbatdagi sonimiz, kechirasiz, harfimiz bizda T. T harfi bizda mavjud emas. Marhamat qilib uni bo'sh bo'lgan idishga joylashtiramiz. 7 soni bizda mavjud emas. Afsuski, 7 soni ham bizda yo'q. Navbatdagi sonimiz bizda hozir bir necha soniyalardan so'ng bizni juda ham zabardast bo'lgan koptokchalarimiz ortida namoyon bo'ladi. K harfi bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga joylashtiramiz va ushbu harflarimiz ham bizda barabanda borligiga shubha qilmaymiz va 9 soni bizda afsuski yo'q, uni ham bo'sh bo'lgan deyarli bo'sh bo'lmagan bo'sh idishimizga joylashtiramiz. S harfi bizda bor va uni 3-chi katakchaga joylashtiramiz va OO 2 0 O kechirasiz, ushbu son hamda harf ortidagi g'oliblarimizni biz qidirishga davom etamiz. Va o'ylaymizki, albatta ular navbatdagi ajoyib sovrin egalari bo'ladilar. Sovriningiz, sovriningiz esa hurmatli g'oliblarimiz, o'zingiz bilganingizdek ajoyib bo'lgan PlayStation o'yin qurilmalaridir. A harfi bizda afsuski yo'q, biz davom etamiz. P harfi ham bizda mavjud emas, uni ham maxsus idishchamizga joylashtiramiz. U harfi ham bizda yo'q, afsuski. Biz davom etamiz. Bir soni bizda afsuski mavjud emas va W harfi ham bizda yo'q. 3 soni ham bizda mavjud emas. L harfi ham bizda yo'q, ko'rishingiz mumkin. H harf ham bizda yo'q va bizdagi 0 soni bor va 0 sonini biz kirgizamiz, ko'ramiz, g'olibimiz borlarmi yoki yo'qlar. Afsuski, yo'q ekanlar. Demak, boyagi chiqib ketgan barcha sonlarni hamda harflarni qaytarib barabanga joylashtirishga harakat qilamiz. Bizda 6 sonini mana ko'rishingiz mumkin. Joylashtirdik barabanga va barabanni yana bir bora bir marotaba aylantirib yuboramiz. 3 harfi kechirasiz, 3 soni bizda bor. 3 sonini ham qaytarib barabanga joylaymiz va 5 harfi, 5 harfini kirgizamiz. Ushbu promo kod ortida esa bizni 2 nafar g'oliblarimiz bor. 2 yoki bo'lmasam E harflari bizga kerak bo'ladi. Chiqib ketgan koptokcha ortida ushbu son yoki harflar mavjud emas. Biz esa ushbu son yoki bo'lmasam harflarni topishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, 6 bizda afsuski mavjud emas. A harfi ham ko'rib turganingizdek bizda yo'q. Demak, 2
ikki ham. Ha, ikki kechirasiz. Ikki bor bizda. Ikki bor va bizda o'ylaymanki, g'olib ham borlar, g'olibimiz borlar. Amirov Sirojiddinni chin yurakdan tabriklaymiz. Agarda bordi-yu bizni ekran ortida onlayn tarzda tomosha qilib turgan bo'lsalar, sizga ajoyib qurilma PlayStation muborakbod bo'lsin deb qolamiz va bizga bo'lgan ishonchingiz uchun mana shu aksiyada qatnashish imkoniyatini o'zingizga o'zingiz yaratganingiz uchun sizga yana bir bora o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Telefon orqali esa siz bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, Sirojiddin Amirov. Sirojiddin Amirov, go'shakni ko'taring, sizga ajoyib yangiligimiz bor. Afsus, afsus, ular ko'tarmadilar, vayli. Vaqtni behudaga sarflamaymiz, ular bilan xodimlarimiz bog'lanishga harakat qilib ko'rishadi. Biz esa bizdagi belgilangan PlayStation o'yin dastgohini o'z egalariga yetkazib berishni va'da qilamiz va navbatdagi bizdagi yutug'imiz bu Galaxy S20 smartfonlaridir. Biz esa 0 raqamini kirgizamiz birinchi bo'sh katakchamizga va navbatdagi T harfimizni ko'rishingiz mumkin. Koptokcha ortida berkingan T harfi bizda mavjud emas. Marhamat, siz olishingizni taklif qilaman. Negadir menda chiqmayapti. Va hamkasabam 5 sonini ko'rsatyaptilar. 5 soni esa bizda bor. 5 sonini kirgizamiz va 291 nafar ushbu promo kod ostidagi ishtirokchilarimiz borlar. Marhamat, ulardan boshlay qolaylik. Tezroq menimcha sovrinlarimizni o'z g'oliblariga yetkazamiz. L harfi. L harfi bizda yo'q, afsuski. Keling, mayli, ularga yordam bergan holda o'zim ham harakat qilib ko'ray, balkim ushbu koptokcha ortida bizning g'olibimiz bordirlar. 3 afsuski bizda yo'q. Navbatdagi bizda 7 sonini marhamat ko'rishingiz mumkin. 7 soni ham bizda mavjud emas, afsuski. 1 soni ham bizda yo'q. Bizga kerak bo'lgan faqat harflar bizga namoyon. U harfi bor, u harfi bor, u harfini kirgizamiz va bizda g'olibimiz ham borlar. Marhamat, Baxtibek Tajibayev ismli ushbu ajoyib ishtirokchimiz bizni navbatdagi sovrinimiz egasi bo'ldilar. Sovrinimizni esa sizlarga yana bir bor eslatib o'tamiz. Samsung Galaxy S20 smartfonlari yutug'i egalari bo'ldilar. Ushbu ajoyib ishtirokchimiz Baxtibek Tajibayev bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. O'ylaymizki, endigi safar ular bizga o'zlarini qimmatli vaqtlarini ajratadilar degan umiddamiz va telefon go'shakini ko'taradilar degan niyatimiz bor, gudoklarimiz ham bor. Alo, assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Baxtibek Tajibayev ismi sharifingiz, shundaymi? Shunday. Baxtibek Tajibayev, siz qayerda istiqomat qilasiz? Chirchiqda. Chirchiqda. Biz sizni chin yurakdan kompaniyamiz nomidan muborakbod etib qolamiz. Siz aynan bizning navbatdagi sovrindorimizga aylandingiz. Siz esa Samsung Galaxy S20 smartfonini yutib oldingiz. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Alo. Alo. Afsuski, sovg'amiz menimcha ularga yoqmadi. Yoki bo'lmasam qanday bir texnik sabablarga ko'ra ular bilan bog'lanishimiz imkoni bo'lmadi, lekin albatta xodimlarimiz harakat qilishadi. Marhamat. 0 soni bizda bor va biz uni kirgizamiz. U harfi bizda mavjud, biz uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga joylashtiramiz.
9 soni bizda mavjud emas, afsuski. Bir soni ham mana o'zingiz ko'rib turganingizdek bizda yo'q. 2 soni ham afsuski bizda mavjud emas. Mana shunisi oxirgi safar, keyin hamkasbimga topshiraman. Bu ajoyib mas'uliyatli ishni, chunki chiqmayapti harflarim mo'ljallangan. P harfi. Bu bor edi. Uni bo'sh bo'lgan katakchaga joylashtiramiz va bizga kerak bo'lgan harflarni ham o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Ushbu harflarni esa biz chiqarib tashlaymiz va barabanni yana bir bora aylantiramiz. Marhamat. I harfi bizda yo'q va ushbu ekranda namoyon bo'lib turgandek H harfi bizda yo'q. Ekraningizda ko'rib turganingizdek Y yoki bo'lmasam Z harflari bizga zarur bo'ladi. Va biz barabanni aylantiramiz. Bizga kerak bo'lgan harflar, sonlar demoqchiman, kechirasiz. Harflar bizda mavjud. Bizga kerak bo'lgan sonlarni o'zingiz, harflarni o'zingiz ekranlaringizda ko'rib turishingiz mumkin. Biz esa ushbu 2 nafar g'olibimizni birlarini hozir quvontiramiz. M harfi bizda afsuski mavjud emas. Ularni ushbu idishchamizga joylashtiramiz. Navbatdagi sirli qopqoqchamizni ochamiz. O harfi ham bizda yo'q, afsuski. Navbatdagi 6 soni bizda mavjud emas. Afsuslar. Y harfi bizda bor. Qarsagilar, aziz yurtdoshlar, hurmatli bizni tomosha qilib turgan aziz ishtirokchilarimiz. Demak, Alisa Yurina ismli ishtirokchimiz bizda g'olib bo'ldilar. Aynan ular navbatdagi ajoyib sovrin egalari bo'ldilar. Biz ular bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Afsuski, qisqa gudok. Bizda esa ular uchun ajoyib sovg'a mavjud. PlayStation egalari bo'lishlari mumkin. Albatta, ularning telefonlari faol ravishda bo'lsa. Alo, здравствуйте. День добрый. Мы от компании Coca-Cola вас беспокоим. Да. Меня зовут Бахадыр. Вас зовут Алиса Юрина, правильно? Все правильно. Все правильно. Мы вас от всей души поздравляем. Вы у нас следующим победителем стали. Мы вам выручим наш замечательный подарочек от компании Coca-Cola. Вы стали обладателем нашей PlayStation. Мы вас от всей души еще раз поздравляем, и мы вам обязательно наберем и доставим ваш подарочек до вашего дома. Только будьте на связи, конечно, мы вас обязательно наберем. С вами свяжемся, да. Спасибо вам огромное. Уч ракамана киргизамиз. Uch raqamini joylashtiramiz birinchi bo'sh ketakchaga. 8 raqami bor, uni ikkinchi bo'sh ketakchaga joylashtiramiz. Afsuski, 8 raqami bizda mavjud emas ekan. Bir soni ham bizda yo'q. Bir sonni ham chiqarib tashlaymiz. 6 soni ham bizda yo'q. Afsuski, ularni ham olib tashlaymiz. 2 soni bizda mavjud. Marhamat qilib, 2 sonini ikkinchi bo'sh bo'lgan katakchaga joylashtiramiz. Va navbatdagi sharikchamiz ortidagi sirli bo'lgan son yoki harf bilan tanishamiz. Marhamat. O harfi bizda bor. O harfini 3-chi bo'sh katakchaga joylashtiramiz va O harfini bizda bu yerda bor, ha, albatta uni qaytarib barabanga solamiz. Bo'sh bo'lgan demak, navbatdagi sonlarimiz borlar, solamiz. Navbatdagisini ham solaveramiz. Demak, 4 soni bizda mavjud, uni 4-chi bo'sh katakchaga joylashtiramiz. Marhamat, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Bizga kerakli bo'lgan I harfi bizda yo'q, afsuski. Navbatdagi
0 soni bizda yo'q, 0 soni ham bizda mavjud emas. Biz davom etamiz. P harfi bizda yo'q, afsuski. P harfi bizda yo'q, uni ham olib tashlaymiz. Barabanni bir aylantirib qo'yishga qaror qildik. Hech qanday e'tirozlar bo'lmasligi uchun K harfi bizda afsuski mavjud emas. Va navbatdagi 6 soni bizda bor. 6 sonini kirgizamiz. 5-chi bo'sh katakchaga va g'olibimiz borlar. G'olibimiz borlar. Jamilov Rustam. Biz hozir ular bilan telefon orqali bog'lanamiz va ular albatta bizning 100 ta Galaxy smartfonlaridan S20 smartfonlardan birini egalari bo'ldilar. Qadrli yurtdoshlar, hozir esa ular bilan telefon orqali bog'lanib ko'rishga urinib ko'ramiz albatta. Marhamat. Hurmatli ishtirokchimiz, go'shakni ko'tarishingiz sizga juda ham yangilik bilan boshlanadi. Katta yangilik bilan. Ajoyib bo'lgan telefon. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Afsus, afsus, ishtirokchimiz bilan biz bog'lana ola olmadik, lekin yaqin orada ular bilan xodimlarimiz bog'lanishga harakat qilishadi va ularning sovrinlarini yetkazib berishadi degan umiddamiz. 8 raqami, marhamat, 8 raqami bo'lsa uni kirgizamiz. Va navbatdagi koptokchani olishga harakat qilamiz. C. C harfi bizda bor, uni ham biz kirgizamiz. 2, 3, 4, 5 bo'lgan sonlar bizga kerak bo'ladi, lekin biz topganimizdan u 6-chisi ekan, 6 bizga zarur emas. Biz barabanni yana bir bora aylantiramiz. Shaffoflik bo'lish uchun 7 soni ham bizda afsuski mavjud emas. K harfi, K harfi ham bizda yo'q va so'nggi A harfini olamizda va barabanni yana bir bora aylantiramiz. 5 soni, 5 soni bizda bor va biz uni joylashtiramiz 3-chi bo'lgan bo'sh katakka. Bizga kerak bo'lgan L, M, N harflari bu yerda mavjud emas, barchasi barabanning ichida. Z, Z harfi bizda yo'q, 2 soni ham bizda mavjud emas va L harfi, L harfi bizda bor, biz uni kirgizamiz 4-chi bo'lgan bo'sh katakka. T hamda Y harflari bizga zarur bo'ladi. Biz esa barabanni yana bir bora aylantiramiz. N harflari bizda yo'q. 4 soni ham bizda mavjud emas. Va bizda ye, ye harfi bor, ye harfini kirgizamiz, joylashtiramiz bo'sh katakka va marhamat qilib g'olibimizni ism sharflar bilan tanishingiz mumkin. Ubaydullayev Abdulloh, Ubaydullayev Abdulloh bizning navbatdagi g'olibimizga aylandilar va ular esa ajoyib bo'lgan Coca-Cola kompaniyasi nomidan belgilangan sovg'alarni egalari bo'ldilar. Biz esa ular bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Xodimlarimizdan iltimos qilamiz, g'olibimizni bizga telefon orqali bog'lab berishingizni va ularga Coca-Cola kompaniyasi nomidan belgilangan ajoyib 250 ta sovrinlarning biri PlayStation o'yin dastgohlari yutib olish imkoniyatiga ega. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismi sharifingiz Ubaydullayev Abdulloh, shundaymi? Biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Yozgi promo aksiyada ishtirok etgansiz va bizdagi 250 ta PlayStation'larni aynan biri sizga nasib bo'ldi. Siz qayerda istiqomat qilishingizni biz bilib olamiz. Hozir qayerda istiqomat qilasiz? Yunusobod tumani, Toshkent shahri Yunusobod tumanida istiqomat qilar ekanlar. Albatta bizning mas'ul xodimlarimiz sizni ushbu ajoyib sovriningizni uyingizga yetkazib berishlarini ta'minlanadi va sizdan bir kichkinagina iltimosimiz, hamisha telefoningiz faol ravishda turishini iltimos qilamiz. Albatta sizga xodimlarimiz qo'ng'iroq qilib ushbu sovriningizni yetkazib berishadi.
Rahmat. Rahmat, sağ bo'ling, salomat bo'ling. Ye harfi bizda yana bir bora. Koptokcha ortida chiqqan ekan. Lekin mana bu yerda ko'rib turganingizdek, E harfidan boshlanadigan bizda promo kodlarimiz mavjud emas. Shuning uchun uni chiqarib turamiz va davom etamiz. Yetti sonini biz kirg'izamiz birinchi bo'sh katakka. Va bizda E harfi borligi uchun ushbu barabanimizga yana bir bora E harfini joylashtiramiz va davom etamiz. H harfi bizda afsuski yo'q. E harfi bizda yana bir bora faollik bilan bizga chiqib keldi va navbatdagi koptok ortida yashiringan bir soni bizda mavjud emas, afsuski. Va ushbu sirli koptokcha ortidagi harf yoki bo'lmasam son bizda P. P harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Biz barabani yana bir bor aylantiramiz. Ha, koptokchalarimiz bizni tobora intriga qilishga majbur qilishyapti. 3 soni bizda afsuski yo'q. Demak, ushbu koptokchani ham ortidagi son mana ko'rishingiz mumkin. 8 bizda bor, bo'sh bo'lgan 3-chi katakchaga uni joylashtiramiz va bizga kerak bo'lgan X hamda Y harflarini esa biz qaytarib barabanga joylashtiramiz. 8 harfni olib qo'yamiz, davom etamiz. Z, marhamat, ko'rishingiz mumkin va biz ushbu katakchaga 4-chi bo'sh bo'lgan katakchaga Z harfini kirg'iza olmaymiz, chunki bu yo'q. Yo'q qat dedi bizda. Demak, K harfi bizda ham afsuski mavjud emas. Barabani yana bir marotaba aylantirishni taklif etishmoqda. Marhamat. L harfi bizda yo'q afsuski. Navbatdagi koptokchani o'zim olaman. 2 sonini chiqaraman va 2 soni ham bizda yo'qligi uchun uni 6 soni ham bizda yo'q. Keling yana bir marotaba barabanni aylantiramiz. Marhamat. D harfi bizda afsuski mavjud emas. Yana bir urinish qilib ko'ramiz. C harfi ham bizda afsuski yo'q. Keling yana bir bora barabanni aylantiramiz. T harfi bizda yo'q afsuski. E harfi ham bizda mavjud emas. So'nggi urinish, ushbu aylantirishdagi so'nggi urinish va ushbu qopqoq ortidagi O harfini biz sizlarga taqdim etamiz. Afsuski, ular yo'qlar. Bunday harf bizda mavjud emas. Marhamat. 9 soni ham bizda yo'q afsuski. Va bizda E harfi bor va biz uni bo'sh bo'lgan 4-chi katakchaga kirgizamiz demoqchi edim, lekin g'oliblarimiz chiqishadimi degan umid edim. Afsuski, ular hali bizda 19 ta ishtirokchini tashkil etishar ekan. 19 ta ishtirokchimiz esa mana shunday harflar ortiga berkiringanlar. Demak, biz bu yerdagi chiqib ketgan harflarni, koptokchalarni yana bir bora qadoqlagan holda ularni o'z joyiga, ya'ni barabanga qaytaramiz. Va ushbu baraban so'ngida g'olibimiz albatta ajoyib bo'lgan Galaxy S20 smartfon telefoni egalari bo'lishi mumkin. Bizdan va ekranlaringizdan yiroqlashmang, hurmatli bizni kuzatuvchilarimiz va bizni bugungi bo'lgan ilk bugungi kunda o'tkazilayotgan promo aksiyamiz ishtirokchilari. Demak, bizdagi ochilib ketgan P harfini avtomatik tarzda chiqarib tashlaymiz.
U harf. A bizda mavjud B harfini biz kirgizamiz. P harfini joylashtiramiz va P harfi ostida bo'lgan ikkita g'olibimiz borlar. Ularni mana ko'rib turganingizdek, ikki harfini biz avtomatik tarzda, sun'iy tarzda joylashtiramiz va N, S harflari ostidagi bo'lgan ishtirokchilarimiz hozir g'olibga aylanadilar. M harfi marhamat, ko'rishingiz mumkin. G. G harfi ham bizda mavjud emas. R harfi ham bizda yo'q. Sakkiz soni bizda mavjud emas. Bir bora aylantiramiz. Nol soni ham bizda yo'q, afsuski. To'qqiz soni ham bizda mavjud emas. U harfi bizda yo'q. Keling yana bir bora barabanni aylantirib ko'ramiz. Marhamat. E harfi bizda mavjud emas. Ikki soni bizda yo'q, afsuski. Hayratli daqiqalar. Aynan hozirgi ishtirokchimiz W. Hozirgi ishtirokchimiz ajoyib sovrinimiz S, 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 marhamat, ko'rishingiz mumkin va biz bo'sh bo'lgan qatorga joylashtirdik S harfini hamda Sardorbek Akrorov, Akrorov bilan g'olibimiz ekanligi bilan tanishdik. Hozir ularga telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Sardorbek Akrorov, Akrorov, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz Coca-Cola kompaniyasi nomidan. Agarda siz bizni ekran ortida tomosha qilayotgan bo'lsangiz, agarda bordi-yu o'zingizni biror bir ishingizdan band bo'lsangiz, biz sizga telefon orqali bog'lanamiz. Eh, Sardorbek Akrorov, Akrorov, siz ajoyib bo'lgan sovrin Samsung Galaxy S20 egasi bo'lishingiz aniq, lekin telefoningizni ma'lum bir sabablarga ko'tara olmadingiz shekilli. Mayli, hech qisi yo'q, lekin baribir sizga ushbu sovriningizni yetkazib berishni biz 100% ta'minlaymiz. Navbatdagi sovrinimiz bizda PlayStation o'yingohlari. Demak, biz davom etamiz. Marhamat. W. W, marhamat. W harfi bizda mavjud bo'lsa, uni afsuski mavjud emas ekan. Biz kirg'izishga shay edik. Y harfi marhamat, ko'rishingiz mumkin va Y harfi ham bizda mavjud emas, afsuski. Yana bir urinish qilib ko'ramiz. 7 soni bizda mavjud. 7 sonini bo'sh bo'lgan katakchaga joylashtiramiz va Y harfini esa abratna qaytarib o'z joyiga solamiz va davom etamiz. Marhamat qilib yana bir bora barabanimizni aylantiramiz. L harfi, marhamat, L harfi bizda afsuski mavjud emas va bizda navbatdagi Z harfi bizda mavjud emas, afsuski. So'nggi 3-chi urinish bu aylantirishdagi 6. 6 soni bizda yo'q, afsuski. Biz esa barabanni yana bir bora aylantiramiz. Ah! 3. 3, 3 soni ham bizda yo'q, afsus. Va 8 sonini ko'rishimiz mumkin. 8 soni bizda mavjud, uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga joylashtiramiz. 1, I, K, L harflari bizga zarur bo'ladi. Bordi-yu agar ular chiqib ketgan bo'lsa, L harfini qaytarib joyiga solamiz va barabanni aylantiramiz. H harfi bizda yo'q, marhamat. L harfi bizda bor va uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakchaga joylashtiramiz va ushbu promo kod ostida bizga 159 nafar ishtirokchilarimiz bor. Bizga kerak bo'lgan harflarni, bu yerdagi maxsus idishda bo'lgan harflarni hamda sonlarni biz qaytarib o'z joyiga joylashtiramiz va navbatdagi g'olibimiz bilan muloqot qilishga va ularni ajoyib sovg'alarni
taqdim etishga harakat qilamiz. 8. 8 soni bizda bor, uni 4-chi bo'sh bo'lgan katakka marhamat qilib joylashtiramiz. Xodimlarimiz, texnik xodimlarimiz ularni joylashtirishdi va ushbu raqamlar ostida esa bizda 16 nafar, ko'rib turganingizdek 16 nafar ishtirokchilarimiz borlar. Demak, O harfi bizda bor, O harfi. Lekin u kataklarda kerak bo'lgan harflar oralig'ida yo'q. 7 soni bizda bor, lekin u ekranda yo'q. G. G harfi bizda ko'rib turganingizdek mavjud emas. 0, 0 soni ham bizda yo'q. 4 soni ham bizda mavjud emas. Afsuski 6 ham u yerda yo'q. Keling yana bir bora barabanni aylantiramiz. Marhamat. A harfi bizda ko'rib turganingizdek mavjud emas. T harfi bizda afsuski, a yo'q, bor ekan, kechirasiz, bizda bor va bizda g'olibimiz ham borlar aziz yurtdoshlar. Marhamat qilib tanishingiz mumkin, Abdulaziz Xo'ja, Gulxo'jayev. Ular pasportda qanday yozilgan bo'lsa, ism shariflarini xuddi shunday tarzda kirgizgan ekanlar, juda ham oqilona tarzda. Demak, Abdulaziz Xo'ja, biz siz bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Telefon raqamingizni kirgizgan bo'lsangiz albatta va navbatdagi ajoyib sovrinimiz aynan sizga nasib etdi. Ushbu sovrinimiz esa siz o'zingiz bilganingizdek Coca-Cola kompaniyasi nomidan taqdim etiladi. Afsuski ular go'shakni ko'targilari kelmayapti. Ajoyib o'yin qurilmasi PlayStation, Sony PlayStation egalari bo'lishi mumkin edilar, ularni jonli tarzda tabriklash bizga imkoniyati taqdim etiladimi yo'qmi bilmadim. Yo'q, afsuski yo'q, lekin xodimlarimiz ular bilan albatta bog'lanishadi, biz esa davom etamiz. H bizda bor, marhamat qilib uni kirgizamiz. Marhamat, hamkasabamdan so'rab qolaman navbatdagi koptokcha ortidagi bor bo'lgan sonni yoki harfni, maxfiy tarzdagi bo'lgan harfni yoki sonni bizga taqdim etadilar. 9. 9 soni bizda bor, uni kirgizdik va navbatdagi koptokchani ochamiz va undagi A harfini ko'rishimiz mumkin. 4. 4 soni ham bizda ko'rib turganingizdek yo'q. Marhamat. Nol. Nol soni bizda mavjud emas. Mendagi W harfi ekan. Marhamat qilib barabanni keling yana bir bora aylantiramiz. L bizda mavjud va biz uni kirgizamiz va ushbu promo kod ortida 226 nafar ishtirokchimiz borlar. Meni qo'limdagi harf esa C. Marhamat, ko'rishingiz mumkin, u ham bizda mavjud. Mavjud, marhamat, kirgizishingizni so'raymiz. C harfi bizda bor va ushbu promo kod ortida ikkita ishtirokchimiz borlar. T harfini biz sun'iy tarzda avtomatik tarzda kirgizamiz va ikkita ishtirokchilarimizdan birlari yoki D harfi yoki F harfi ishtirokchilarimiz albatta g'olib bo'lishlari mumkin. Ushbu ochilib ketgan 7 raqamini chiqarib tashlaymiz. L harfi bizda mavjud emas. Y harfi bizda yo'q. Keling yana bir bora barabanni aylantiramiz.
Eslatib o'tamiz, ushbu 2 nafar ishtirokchilarimizdan birlari Coca-Cola kompaniyasi nomidan beriladigan ajoyib Galaxy S20 smartfon egalari bo'lishi mumkin. 2 soni ham bizda mavjud emas, ularni ham chiqaramiz. Keling yana bir bora. Barabanni aylantiramiz, marhamat. Z harfi, Z harfi bizda yo'q. Endi meni urinishim, meni yalim va 5. 5 soni ham afsuski yo'q. Yana bir bora aylantiramiz barabanni. Marhamat. 8 soni ko'rib turganingizdek bizda mavjud emas. T harfi ham bizda yo'q. Afsuski, keling yana bir bora aralashtiramiz koptokchalarimizni. 1 soni bizda mavjud emas. R harfi ham bizda afsuski yo'q. Yana bir bora aralashtiramiz barcha koptokchalarimizni va zora shu orada bizni yangi g'olibimiz Samsung smartfon telefonlari S20 rusumidagi telefonlarini egalari bo'lishlari mumkin. P harfi bizda afsuski mavjud emas. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. S harfi bizda yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiramiz degan umiddamiz va E harfi ham bizda mavjud emasligi uchun biz barabanni yana bir bora aylantiramiz. Rahmat. I harfi bizda mavjud emas va F harfi bizda bor. Hurmatli bizni kuzatuvchilarimiz, qadrli yurtdoshlar, do'stlar va bizni navbatdagi g'olibimiz Nargiza Mamadaliyevada Coca-Cola kompaniyasi nomidan chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Aynan siz bizning kompaniyamiz tomonidan beriladigan Samsung Galaxy S20 smartfoni egasi bo'ldingiz va siz bilan hozir telefon orqali biz bog'lanish ga harakat qilib qolamiz. Xodimlarimizdan esa iltimos qilamiz, ushbu g'olibamiz bilan bizni bog'lab berishingizni, balkim bizni ekran ortida ko'rayotganlar esa marhamat ism-shariflarini o'qishingiz mumkin. Nargiza Mamadaliyeva. Afsus. Meni ularga juda ham yaxshi. Mana so'ngiga qadar kutdik, juda ham yaxshi yangiligim bor edi. Afsus, ular telefon go'shagini ko'tarmadilar, lekin xodimlarimiz ular bilan albatta bog'lanadilar. Marhamat. Z harfi bizda bor bo'lsa, agar birinchi katakchaga uni joylashtiramiz. Afsuski, u yo'q ekan bizda. Va F harfi bizda mavjud va uni birinchi bo'sh bo'lgan katakchaga joylashtiramiz va navbatdagi urinishni amalga oshiramiz va bizdagi C harfimiz afsuski yo'q. Keling bir bor yana barabanni aylantiramiz. Marhamat. E harfi bizda mavjud bo'lsa, agar xodimlarimizdan iltimos qilamiz. E harfi bizda bor va uni biz joylashtirdik va ushbu bu yerdagi idishda bizda bunday harflar mavjud emas. L harfi bizda yo'q. Afsuski, marhamat. Ikki soni bizda mavjud emas. So'nggi ushbu aylantirishdagi so'nggi urinishni amalga oshiraman. A harfi bizda yo'q. Afsuski, va marhamat qilib yana bir bora barabanni. Ushbu ochilib ketgan son bizda 5 son ekan. Bu yo'q, uni avtomatik tarzda chiqarib yuboramiz. R harfi bizda mavjud va biz R harfini 3-chi katakchaga joylashtiramiz. Va ushbu promo kod ortida bizda 186 nafar ishtirokchimiz borlar va bizga kerak bo'lgan raqamlarni esa mana ko'rishingiz mumkin. Biz qaytarib joyiga joylashtirib qo'yamiz. Hech qanday muammo bizda uchramasligi uchun 5 sonini ham qaytarib o'z joyiga joylashtiramiz va davom etamiz. Marhamat. I
I harfi bizda mavjud emas, S harfi bizda mavjud emas, afsuski va 3 soni bizda bor, 3 sonini kirgizamiz 4-chi bo'lgan katakka. Marhamat. Va ushbu promo kod ortida 39 nafar ishtirokchimiz mavjuddirlar. Ushbu sonlarni esa mana 3 sonini ko'rishingiz mumkin. Men qaytarib barabanga joylashtiraman va mana shunday sonlarimiz hamda harflarimiz bor bo'lsa bu yerda ularni ham joylashtirishimiz zarur bo'ladi. S harfi bizda afsuski bu yerda qolib ketibdi. Biz uni qaytarib barabanga joylashtiramiz. Biz tayyormiz va davom etamiz. Marhamat. To'r soni bizda bor, to'r sonini kirgizishingizni so'raymiz. Va bizda g'olibimiz borlar, buni ochishga hojat ham yo'q aziz yurtdoshlar. Anvarov Bekzodbek bizning navbatdagi g'olibimiz bo'ldilar va 250 ta PlayStation'ni aynan biri sizniki bo'ldi. Sizni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Barcha mana shu Anvarov Bekzodbekni tanish bilishlari, do'stlari bo'lsa, ular ekran oldida kuzatayotgan bo'lsalar, barchaga salom, salom va ularni tabriklashingiz mumkin. Biz esa ular bilan qo'ng'iroq qilish ishlarini olib boryapmiz. O'ylaymizki, ular bilan bog'lana olamiz. Anvarov Bekzodbek. Telefon go'shagini ko'tarishingizni sizdan so'rab qolamiz. Sizga ajoyib yangiligimiz bor. Alo. Alo, assalomu alaykum. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismi sharifingiz Anvarov Bekzod. Adashmadimmi? Yo'q, adashmadim. Bizni promo aksiyamizda qatnashgan ekansiz. Assalomu alaykum. Bizni promo aksiyamizda qatnashgan ekansiz va siz Coca-Cola kompaniyasi tomonidan belgilangan 250 ta PlayStation o'yin dastgohlaridan aynan biri sizniki bo'ldi. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat. Keling, endi siz bilan tanishib olsak, qayerda istiqomat qilasiz? Yangiyo'l shahrida. Toshkent viloyati Yangiyo'l shahrida istiqomat qilar ekansiz va sizdan bir kichkinagina iltimosimiz bo'ladi. Ushbu telefon raqamingiz doim faol ravishda turishini va albatta ushbu mas'ul xodimlarimiz siz bilan bog'lanishadi va sizning ajoyib bo'lgan sovriningizni uyingizga yetkazib berishni ta'minlashadi. Sizni ishtirokingiz va ishonchingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat, katta. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Biz davom etamiz. Marhamat. L harfi bizda mavjud. Mavjud. Biz uni bo'sh birinchi katakka joylashtiramiz. Oy, kechirasiz. F harfi, marhamat. F harfi bizda afsuski yo'q. Uni yana bir bora barabanni aylantiramiz. Marhamat. Sizlarga eslatib o'tish niyatidaman. Bordi-yu sizlarga ushbu sovrinlarimiz belgilangan ajoyib sovrinlarimiz chiqmasa hech qachon g'am yemang, tashvishlanmang. O harfimiz bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakchaga joylashtiramiz. O harfini joylashtirdik. Sovrin yuzasidan sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim O harfini qaytarib joyiga qo'yamiz. Bordi-yu sizlarga ushbu sovrinlarni aynan biri bo'lmasa, albatta albatta, marhamat. Albatta siz Yandex Plus ilovasida 3 oy tekin tarzda ularga qo'shilishingiz mumkin, obuna bo'lishingiz mumkin. M harfi bizda bor bo'lsa kirgizishini so'raymiz xodimlarimizdan. Afsuski, u yo'q ekan. To'r soni bizda bor. Yandex Plus ilovasiga obuna bo'lish 3 oy davomida tekin. Qolaversa, Kinopoisk HD saytlarda ham siz bemalol ajoyib musiqalar va kinolar tinglash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Biz chiqib ketgan harflar sonlarini joyiga joylashtiramiz. Marhamat. L harfi bizda mavjud. Biz uni 5-bo'sh katakka joylashtiramiz. Va
va ishtirokchilarimizga 2 nafar ishtirokchimizga omad tilagan holda navbatdagi ajoyib sovrin sizniki bo'lishi mumkin. Davom etamiz. Marhamat. Y harfi bizda yo'q. N harfi ham bizda mavjud emas. M harfi bizda yo'q. K harfi ham bizda afsuski mavjud emas. 3-chi urinishni hamkasbim R harfini tanlab chiqardilar. Biz esa yana bir bora baravarni aylantiramiz. O harfi bizda yo'q. Afsuski, O harfi bizda mavjud emas. A harfi ham bizda yo'q. Afsus, uni ham olib qo'yamiz va so'nggi 3-chi urinish 8 soni bizda mavjud emas. Marhamat. U harfi bizda yo'q. Ushbu koptokcha ortidagi sirli raqam yoki harf P harfi edi. W harfi bizda mavjud emas va 1 bizda yo'q, afsuski. Bizga 2 kerak edi. 3 soni ham bizda mavjud emas. E harfi bizda yo'q. Keling yana bir bora barmoqni aylantiramiz. Olti soni bizda yo'q. D harfi ham afsuski mavjud emas. 5 soni bizda yo'q. H harfi ham bizda yo'q. Keling yana bir bora barabanni aylantiramiz. 3 harfi bizda mavjud emas va bizda bor bizga kerakli bo'lgan harf va u I harfi edi. Uni bo'sh bo'lgan katakchaga joylashtiramiz. Obidjonov Bahodir, biz sizni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Ajoyib sovrin Coca-Cola kompaniyasi nomidan sizga belgilangan 100 ta Galaxy S20 smartfonlarning aynan biri sizniki bo'ldi. Sizni yana bir bora chin yurakdan barcha xodimlarimiz nomidan muborakbod etamiz va sizga hozir telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz va onlayn tarzda sizni muborakbod etamiz degan niyatdamiz. Faqat ushbu niyatimiz amalga oshadimi, yo'qmi? Bundan bexabarman. Afsus, Obidjonov Bahodir, biz siz bilan bog'lana olmadik, lekin bugungi aksiyaga belgilangan 10 ta smartfonlarning, ya'ni 10 ta Galaxy S20 smartfonlarning so'nggi 10-inchisi aynan sizniki bo'ldi. Bugungi kunga qo'yilgan 25 nafar Sony PlayStation o'yin dastgohlarini hali bizda tugamadi. Biz davom etamiz. Qolgan barcha g'oliblarimiz PlayStation g'olibi bo'ladilar. Demak, davom etamiz. C harfi, marhamat, bor bo'lsa kirgizishingizni iltimos qilamiz. Bor va yana bir urinishni amalga oshiraman. 8 soni bizda mavjud emas. Keling bir aylantiramiz barabanni. Marhamat. I harfi bizda afsuski yo'q. N harfi bizda bor. Marhamat qilib uni bo'sh bo'lgan 2-chi katakchaga kirgizishingizni iltimos qilamiz. Bizda bu yerda bor bo'lgan harfimiz, sonimiz bor. Marhamat. S harfi, marhamat, bizda afsuski S harfi yo'q. Bu yerda esa texnik tarzda ochilib ketgan 7-chi raqam ostidagi koptokchamiz borlar, lekin ularni biz sovrinli ekanligini hisobga olgan holda qaytarib yopib barabanga joylaymiz.
Marhamat. T harfi bizda afsuski mavjud emas. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. 8. 8 soni bizda bor. Kirgizamiz uni 3-chi katakchaga. Va ushbu promo kod ortida esa bizda 8 raqamini qaytarib joyiga solaman. Ushbu promo kod ortida bizda 381 nafar o'zingiz ko'rib turganingizdek bugungi aksiya ishtirokchilari borlar. Ularning bariga chin dildan omadlar tilab qolamiz yana bir bora va bizni esa endigina kuzatayotgan bizning kuzatuvchilarimiz, hurmatli yurtdoshlar, ushbu aksiyada qatnashish imkoniyatini qanday qo'lga kiritamiz degan savolingizga javob beramiz. Bu juda ham oson va oddiy. Shunchaki har kun sevib iste'mol qiladigan ichimligingiz K harfi, kechirasiz. K harfi, marhamat ko'rishingiz mumkin. K harfini biz bor bo'lsa, bor albatta, uni 4-chi katakchaga joylashtiramiz. Sevib iste'mol qiladigan Coca-Cola Fanta ichimligini olasiz. Va ushbu maxsus promo aksiyalik ichimliklarning qopqog'i ortida kod bor va uni promo Coca-Cola promo bot Telegramdagi sahifamizga joylashtirasiz. L harfi bizda yo'q, afsuski, bir urinishni yana men o'zim joylashtiraman. O harfi bizda bor yoki yo'q. O harfi bizda afsuski yo'q. O harfi bizda mavjud emas. Aylantiraman. 2. 2 bizda bor. Marhamat uni kirgizamiz. Va bizda g'olibimiz ham borlar, qadrli yurtdoshlar. Said Akrom Saidov. Ularni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz va ular belgilangan bugungi kunning aksiyasida belgilangan 250 ta ajoyib smartfon, kechirasiz, ajoyib PlayStation o'yin dastgohlarini aynan birlarini egalari bo'ldilar. Hozir biz ular bilan telefon orqali bog'lanamiz. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. Saidov Saidakrom, sizni ajoyib PlayStation o'yin qurilmasi bilan tabriklaymiz. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismi sharifingiz Saidov Saidakrom, shundaymi? Siz bizni aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va siz bugungi aksiyamizni g'olibiga aylandingiz. Siz belgilangan 250 ta Sony PlayStation o'yin qurilmalarini aynan birini egasi bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Va keling endi siz bilan yaqindan tanishsangiz, tanishsak, qayerda istiqomat qilasiz? Qayerda istiqomat qilasiz? Qayerda turasiz? Qayerda yashash manzilingiz? Mirzo Ulug'bek, Toshkent shahar, Mirzo Ulug'bek tumani, shundaymi? Biz sizni yana bir bora chin yurakdan muborakbod etib qolamiz va siz bilan albatta bizning mas'ul xodimlarimiz bog'lanishadi va doimo telefoningiz faol ravishda turishini sizdan iltimos qilib qolamiz. Xayr salomat bo'ling, o'zingizni asrang. I harfi bizda bor. I harfi bizda ekranlarimizda ham bor. 4 soni. 4 soni bizda mavjud emas. Uni olib qo'yamiz va barabarni aylantiramiz. Marhamat. Demak, navbatdagi koptokcha ortida yashiringan harf yoki bo'lmasam son bizda ma'lum bo'lishiga 1 soniya va K harfi bizda bor, uni 2-chi bo'lgan katakchaga joylashtiramiz va barabanni yana bir bora aylantiramiz. H harfi bizda ko'rib turganingizdek yo'q.
3 soni ham bizda mavjud emas, afsus. Rahmat. Ushbu sirli koptokcha ortidagi M harfini ko'rishingiz mumkin. Afsuski, u ham bizda mavjud emas. O harfi bizda bor, ko'rishingiz mumkin va uni 3-chi bo'sh katakchaga joylashtiramiz. IK hamda O harfi ostida bizda qaytarib barabanga joylashtiringizni iltimos qilaman. IK O harfi promo kod ostida bizda 81 nafar ishtirokchilarimiz borligini o'zingiz ko'rib turibsiz va ushbu ishtirokchilarimizga har birlariga omad tilagan holda biz davom etamiz va ajoyib bo'lgan koptokchilarimiz ortidagi sehrli harflar hamda sonlarni birma-bir tanlashda davom etamiz. Si harfi marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bizda esa afsuski u mavjud emas. I harfi bizda ham yo'q. Marhamat qilib barabani yana bir bor aylantiramiz. Marhamat. Sirli koptokchalar, ochiling marhamat. Ye. Ye harfi ham bizda mavjud emas. Yana bir urinishni amalga oshiraman o'zim. 7 7 soni bizda bor. 7 sonini joylashtiramiz 4-chi bo'sh katakchaga va ye harfi boya bizda chiqib ketganligi sababli uni qaytarib joyiga solamiz va yana bir bora barabanimizni aylantiramiz. Marhamat. Tor. Tor soni ko'rib turganingizdek yo'q. F harfi ham bizda mavjud emas. Keling yana bir barabanni aylantiramiz. Marhamat. 6. 6 ham bizda yo'q. Afsuski, L harfi ham bizda mavjud emas. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. D harfi ham bizda yo'q. T harfi ham bizda bor, bor. T harfi bizda bor va u 5-chi bo'sh bo'lgan katakchaga joylashtiriladi. G'olibimiz ham borlar, hurmatli yurtdoshlar. G'olibimiz ham mavjudlar, Ibrohim Rahimov. Biz ularni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Sony PlayStation qurilmasini egasi bo'ldilar. Xodimlarimiz esa ular bilan hozir bog'lanishga harakat qilishadi. Biz ham ular bilan jonli tarzda bog'lanishga harakat qilamiz va imkoni bo'lsa ularni bugungi ajoyib kun bilan tabriklashga harakat qilib ko'ramiz. Demak, Ibrohim Rahimov. Alo, assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismingiz Rahimov Ibrohim, shundaymi? Shunaqa. Bizni Coca-Cola yozgi promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va siz bizdagi belgilangan Sony PlayStation o'yin qurilmasining egasi bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Keling endi yaqindan tanishsangiz, tanishsak, qayerda istiqomat qilasiz? Toshkent viloyati Zangiota tumanida. Toshkent viloyati Zangiota tumanida. Zangiota tumanida juda ham yaxshi va bugungi dunyodagi pandemiyani hisobga olgan holda biz sizni ajoyib sovriningizni o'z uyingizga yetkazib berishni 100% kafolatlaymiz. Faqatgina sizdan bir kichkinagina iltimosimiz bo'ladi. Telefoningizni doimo faol ravishda ushlab turishingizni sizdan iltimos qilamiz. Xodimlarimiz esa albatta sizni sovriningizni o'z uyingizga eltib berishadi. Ishonchingiz uchun rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Rahmat. U harfini ko'rishingiz mumkin. Marhamat, u harfi bizda bor va uni biz birinchi bo'sh katakchaga joylashtiramiz. Ikkinchi sonimiz esa bu 4, 4 soni ham bizda mavjud. 4 sonini ham joylashtirishingizni iltimos qilamiz xodimlarimizdan. Marhamat qilib barabanni yana bir bor aylantiramiz. Tak.
L harfi bizda mavjud emas va bu yerda ochilib ketgan M harfini ham biz avtomatik tarzda chiqarib tashlasak, siz o'ylaymizki, norozi bo'lmaysiz va yana bir urinishni o'zim amalga oshiraman. N harfi bizda mavjud emas, uni ham chiqarib tashlaymiz. Rahmat. Z harfi ham bizda yo'q, bizda faqatgina sonlar, hozircha harfi esa bizda mavjud emas. 9 soni bizda yo'q, ko'rib turganingizdek. Yana bir urinishni hoziroq amalga oshiraman. G harfi ham bizda afsuski mavjud emas, biz uni afsuski ishga joylashtiramiz va yana bir bora urinib ko'ramiz. D harfi bizda yo'q, afsus, va 2 raqami bizda yo'q ekan, kechirasiz. 2 raqami yo'q. 2 raqamini ham olib qo'yamiz. 7 raqami bizda bor va 7 raqamini kirgizamiz 3-chi bo'sh katakka va 0 O, 2, 3 harflari agar bu yerdan chiqib ketgan bo'lsa, ularni qaytarib joyiga joylashtiramiz. Barabanni esa yana bir bor aylantiramiz. Aksiyamiz mutlaqo shaffof va sof tarzda o'tishi uchun R harfi bizda yo'q, marhamat. T harfi ham bizda mavjud emas. O harfi bizda bor, O harfini esa 4-chi bo'sh katakka joylashtiramiz va ushbu promo kod ostida 4 ishtirokchimiz borlar. X, Z hamda Y harflarini biz chiqib ketgan bo'lsa, ularni joyiga, ya'ni barabanga joylashtiramiz va davom etamiz. Rahmat. F harfi bizda yo'q. 6 soni ham bizda mavjud emas. Va so'nggi bu aylantirishdagi so'nggi izlanish P. P harfi ham bizda yo'q. H harfi ham bizda yo'q. 5 soni ham afsuski mavjud emas. Yana bir urinish. 8 soni ham bizda yo'q. 'A' harfi ham bizda mavjud emas. 'K' harfi ham bizda yo'q. 'Shuning ichidan chiqib qolishi shak shubhasiz, lekin 3 ekan bu. Adashgan ekanman. 6-chi his-tuyg'uyim meni aldagan ekan. 1 ham afsuski yo'q. Va 0 ham bizda mavjud emas. S harfi ham bizda yo'q. O'zi umuman barabanda bormikan degan savol sizda albatta tug'ilishi mumkin. Ishonavering, bu bor va hozir biz g'olibimizni topamiz degan umiddamiz va ushbu g'olibimiz Coca-Cola kompaniyasi tomonidan belgilangan ajoyib Sony PlayStation o'yin egalari, dastgohi egalari bo'lishlari mumkin. 2 raqam edi bu. Va E harfimiz bor, marhamat qilib buni kirgizamiz va 2 nafar g'oliblarimiz bo'lishi mumkin bo'lgan egalari borlar, 2 nafar ishtirokchimiz borlar. Marhamat qilib ularni harflarini biz barabanga joylashtiramiz. G harfi hamda K harfini qaytarib barabanga joylaydik. Va o'zingiz ko'rib turganingizdek, navbatdagi PlayStation egalarini ismi shariflarini biz topamiz. C harfi bizda yo'q, afsus, va G harfi bor, marhamat qilib uni kirgizamiz va g'olibimiz bilan tanishamiz. Sanjar Boymurodov. Sanjar Boymurodov, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Boymuhammedov ekan, kechirasiz. Quvonganimdan birozgina shoshib ketibman. Sanjar Boymuhammedov, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Agar bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, hoziroq telefoningizni yoningizga oling yoki bo'lmasam bizni qo'ng'irog'imizni ko'rishingiz bilan ko'tarishingizni, telefon go'shagini ko'tarishingizni so'rab qolamiz.
Afsus, afsus. Sanjar Boymuhammedov. Afsus, faqatgina biz siz bilan telefon orqali bog'lana olmadik, ammo lekin sizni g'olibligingiz bu 100% sizga Coca-Cola kompaniyasi tomonidan belgilangan ajoyib PlayStation egasi bo'ldingiz. Sizni ushbu ajoyib qurilmani taqdim etishga biz 100% kafolat beramiz, o'z turar joyingizga yetkazib beramiz, albatta xodimlarimiz siz bilan bog'langan holda. Demak, yana bir bora barchaga omadlar tilab qolamiz. Bugungi uyushtirilgan aksiyaga belgilangan sovrinlarimiz juda ham oz qoldi. Omadlar sizlarga hamroh bo'lsin. Va shu o'rinda eslatib o'tamiz, ushbu aksiya iyul oyidan avgust oyiga qadar davom etadi. Bugungi kunda 8 raqami, marhamat kirgizishingizni so'rab qolamiz. Bugungi kunda hozir har hafta juma kunlariga mo'ljal qilyapmiz hozircha. Albatta balkim biror bir o'zgarishlar bo'lsa sizga xabar beramiz, lekin hozircha har hafta juma kuni 2 sonini bor bizda kirgizishingizni so'raymiz. Juma kunlari o'tkazib borishni rejalashtiryapmiz va har aksiyada, har haftada 10 ta telefon va 25 ta PlayStation o'yingohlari bor. L harfi bizda yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. 6 soni bizda bor. 6 sonini kirgizishingizni iltimos qilamiz. 6 soni marhamat. Va sonlarimiz bu yerda chiqib ketganlari yo'q. Marhamat. Y harfi bizda afsuski yo'q. N harfi ham bizda afsuski yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiraman. A harfi ham bizda yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiraman. To'r soni bizda bor. To'r sonini biz bu 4-chi katakchaga joylashtiramiz va davom etamiz. Rahmat. L harfi bizda bor. L harfini kirgizishingizni so'raymiz. 5-chi qatorga. Va g'olibimiz ham borlar, marhamat, Janibek Menlibekov ismli ushbu ishtirokchimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Navbatdagi Sony PlayStation o'yin qurilmasi egasi bo'ldilar. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Agarda bordi-yu bizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz va agarda biror bir shaxsiy ishingiz bilan band bo'lsangiz, albatta biz sizga hozir telefon orqali bog'lanishga harakat qilib qolamiz. Hurmatli ishtirokchilar, bizni hozir tomosha qilayotgan ishtirokchilarimizga yana bir bora eslatib o'tamiz. Ushbu aksiyada qatnashish huquqi barchaga teng barobar. Sizdan bor yo'g'i O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lishingiz talab etiladi va qolaversa sevib iste'mol qilinadigan 500 mg, 1 litr hamda 1,5 litrlik Coca-Cola klassik Coca-Cola shakarsiz hamda Fanta ichimliklarini xarid qilasiz. Maxsus aksiyalik ichimliklarni xarid qilasiz va qopqoq ostidagi kodni bizni Coca-Cola promo bot Telegram orqali sahifamizga joylashtirish imkoniyati sizda mavjud deb umid qilamiz. Hozir ular bilan bog'lanishga ham harakat qilamiz. Afsuski ular telefon go'shagini ko'tarmadilar. Marhamat qilib biz davom etamiz. Marhamat. L harfi marhamat. L harfi bizda bor va biz uni joylashtirdik va barabanimizni yana bir bor aylantiramiz. E harfi bizda bor, marhamat. 2-chi bo'sh katakka uni ham joylashtiramiz. Marhamat. Tor soni bizda yo'q. K harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Marhamat. 6 soni bizda yo'q. I harfi ham bizda mavjud emas, uni ham olib qo'yamiz. Marhamat. 3W bizda bor va biz uni joylashtiramiz 3-katakka va
Va mana o'zingiz ko'rib turganingizdek 209 nafar ishtirokchilarimiz borlar. Men ochganim R harfi ekan. R harfi bu yerda yo'qligini hisobga olgan holda uni chiqarib tashlaymiz. W bizda bor. Kechirasiz, afsus, adashibman. W bizda yo'q va bor harflarni joylashtiramiz va davom etamiz. 1. 1 soni bizda yo'q, marhamat. A. A harfi bizda bor, 4-chi bo'sh yetakka uni joylashtiramiz. Va bizga kerak bo'lgan harflarni hamda sonlarni ko'rishingiz mumkin va ulardan chiqib ketganlarni biz qaytarib joyiga joylashtiramiz. Va davom etamiz. G harfi bizda yo'q, marhamat. T harfi bizda mavjud. Marhamat, uni 5-chi katakka joylashtiring. Va g'olibimiz ham borlar, Havasxon Yunusova, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Navbatdagi ajoyib PlayStation o'yin qurilmasining egasi bo'ldingiz. Biz esa hozir siz bilan yana bir bora telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz va bordi-yu sizni telefoningiz ma'lum bir sabablarga binoan ochiq bo'lsa yoki bo'lmasam bog'lanish imkoniyati bo'lmasa, kun davomida sizlar bilan bog'lanish ishga harakat qilamiz xodimlarimiz va albatta o'z sovriningizni uyingizga yetkazib berishni ta'minlaymiz. Yana bir bor urinishni amalga oshirib ko'ramiz. Gudoklarimiz bor. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatlik yaxshimi? Coca-Cola kompaniyasi nomidan sizni bezovta qilyapmiz. Ha? Havasxon Yunusova sizga kim bo'ladilar? Oyim. Oyijoningizlar, biz ularni chin yurakdan tabriklaymiz. Oyijoningiz sizga ajoyib sovg'a qildilar. Chunki hozir ular bizni maxsus yozgi promo aksiya 2020 ga qatnashgan ekanlar. Ularga maxsus promo kodlarni jo'natgan ekanlar. Ularga hozir sovrin chiqdi. Bu aynan Sony PlayStation o'yin qurilmasi edi. Sizdan iltimos qilib qolamiz. Onajoningiz raqamlari bo'lsa ulardan yoki bo'lmasam ushbu raqam sizniki bo'lsa, doim faol tarzda ushlab turishingizni siz bilan albatta xodimlarimiz bog'lanishadi va ushbu Sony PlayStation qurilmasini o'z uyingizga yetkazib berishni Coca-Cola kompaniyasi ta'minlaydi. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat, xo'p. Besh. 5 soni bizda mavjud, uni 1-chi bo'sh katakka joylashtiramiz. Vaqtdan unumli foydalangan holda men 2-chi sharikchani oldim va bizdagi C harfimiz afsuski yo'q, uni yana bir bor aralashtiramiz. Marhamat, ochilgan 7 sonini sizlarga taqdim etaman. U yo'q, marhamat. Yana bir urinish. L harfi bizda yo'q. Yana bir urinishni hoziroq amalga oshiramiz. Va navbatdagi O harfi ham bizda yo'q, afsuski. Navbatdagi urinish sirli koptokcha ortidagi ajoyib raqam yoki harflar hozir kimnidir. Yana bir I harfi, yana bir ajoyib PlayStation qurilmasi bilan kafolatlashi mumkin. Marhamat. 1 soni bizda yo'q. U harfi ham bizda afsuski mavjud emas. T harfi bizda yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. M afsuski bizda yo'q. W bizda bor, W ni 2-chi bo'sh katakka joylashtiramiz. Demak, ushbu C
harfimiz bizda chiqib ketgan koptokchalar qatorida edi. F harfi. F harfi bizda yo'q. C harfi yana bir bora. C harfi bor, marhamat kirgizishingizni iltimos qilamiz. Va mana shunday raqamlar qatorligida, ketma-ketligida juda ham ko'p ishtirokchimiz bor ekanlar. W, M harfini ham marhamat qilib qaytarib joyiga joylashtiramiz. 5 soni ham bizda bu yerda mavjud. 5 sonini ham baravanga tashlaymiz va davom etamiz. Tavsiya etishdi yana bir bora aylantirish kerak ekanligini barabanni marhamat. W bizda mavjud bo'lsa uni kirgizing marhamat. Va davom etamiz. Ha, bizda F harfi bor bu yerdaligi uchun ularni L harfini ham qaytarib barabanga joylashtiramiz. Marhamat. E harfi bizda yo'q. M harfi bizda mavjud emas. Yetti soni bizda bor. Marhamat, yetti kirgizing. Va g'olibimiz ham borlar. Hurmatli aziz yurtdoshlar, Dair Gajiyev. Va ushbu Dair Gajiyev ism sharifli bizning ishtirokchimizni chin yurakdan muborakbod etamiz va ularga hozir telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz va ularni bugungi g'oliblik bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Afsus, ularning telefon raqamlari o'chiq ekan, faol emas ekan. Ular bilan albatta xodimlarimiz kun davomida bog'lanishadi, biz esa davom etamiz. C harfi marhamat, bor bo'lsa kirgizishingizni iltimos qilamiz. Bor va navbatdagi raqamimiz A harfi. A harfi bizda yo'q, uni ham chiqarib tashlaymiz. 6 soni bizda bor, 6 sonini kirgizing marhamat, iltimos. Va mana shunday ajoyib harflar bizga kerak bo'ladi va u harflarni esa biz qaytarib barabanga joylashtiramiz va davom etamiz. Marhamat. O harfi bizda yo'q, afsuski. S harfi bizda afsuski mavjud emas. I harfi bizda ko'rib turganingizdek yo'q. G harfi ham bizda afsuski mavjud emas. L harfi bizda yo'q. Marhamat. 5 raqam bizda mavjud emas. T harfi ham yo'q. R harfi ham afsus yo'q. Marhamat. A harfi bizda bor va biz uni 3-chi katakka joylashtiramiz. 9 hamda F harflari bizga kerak bo'lar ekan, ular hammasi barabanda. H yo'q bizda afsuski. K harfi ham yo'q. 7 soni ham mavjud emas. Z harfi ham bizda yo'q. M harfi ham mavjud emas. 3 soni yo'q. N harfi afsuski yo'q. U harfi ham yo'q. Marhamat. 4 soni bizda mavjud emas. Y harfi ham afsuski yo'q.
9 soni bizda bor va bizdagi g'olibimizni ism shariflari esa Sobirov Javohir ekan. Sobirov Javohir, biz sizni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Aynan siz navbatdagi ajoyib Sony PlayStation o'yin qurilmasi egasi bo'ldingiz. Siz esa hozir bizni onlayn tarzda tomosha qilayotgan bo'lsangiz, telefoningizga yaqinroq bo'lishingizni va telefoningiz faolligini tekshirishingizni sizdan so'rab qolamiz. Zeroki biz hozir siz bilan telefon orqali bog'lanishga urinib ko'ramiz. Afsus, go'shakni ko'tarmadilar. A harfi marhamat, uni bo'sh birinchi katakchaga joylashtiramiz. 7 soni bizda yo'q. K harfi bizda bor va biz uni ikkinchi katakka joylashtiramiz. O harfi bizda mavjud emas. F harfi ham bizda ko'rib turganingizdek yo'q. U harfi yo'q. T harfi ham yo'q. H harfi ham bizda yo'q. Uch soni ham mavjud emas. C harfi ham bizda yo'q. E harfi bizda mavjud emas. I harfi ham yo'q. To'r soni bizda afsuski mavjud emas. Sakkiz bizda yo'q. L bizda mavjud emas. W ham bizda yo'q. Z harfi ham bizda afsuski mavjud emas. 0 yo'q. R bor, marhamat, R harfini kirgizamiz. Va mana shuncha ishtirokchilarimiz borlar, biz esa barcha sonlarni hamda harflarni qaytarib joyiga joylashtirish harakatidamiz. L harfini ham, 7 sonini ham. Так, O harfini ham, marhamat. Menimcha bo'ldi. Marhamat. Z harfi bizda bor va biz uni kirgizamiz. Demak, bizdagi bor harflar bu yerda ham bor. Ularni qaytarib barabanga joylashtiramiz. Faolligini ta'minlaymiz. H harfini ham biz bu yerga joylashtiramiz va davom etamiz. F harfi ham bu yerda bor. Mana bunday texnik nosozliklarga albatta uzr so'raymiz. Marhamat. T harfi bizda bor, yo'q.
S harfi bizda bor va biz uni kirgizamiz. Va g'olibimiz ham borlar, qadrli yurtdoshlar, Kamolov Ulug'bek ismli ushbu navbatdagi yozgi aksiyamiz ishtirokchilari g'olib bo'ldilar. Biz ularni chin yurakdan muborakbod etamiz va telefon orqali albatta ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Shu o'rinda ushbu aksiya qatnashchilariga yana bir bora eslatib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, ushbu aksiyani maxsus promo kodlarni bizning sahifamizga joylayotganingizda ismi tarifingiz va telefon raqamingizni to'liq ravishda yozishingizni sizdan iltimos qilib qolamiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismi sharifingiz Kamolov Ulug'bek, shundaymi? Bizni yozgi promo aksiya 2020 aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Siz navbatdagi Sony PlayStation qurilmasi egasi bo'ldingiz. Keling endi siz bilan yaqindan tanishsak, qayerda istiqomat qilasiz? Namangan viloyati Norin tumani. Juda ham xursand biz va siz bilan albatta Ulug'bek bizning mas'ul xodimlarimiz bog'lanadilar va yurtimizdagi karantinni hisobga olgan holda sizni ushbu sovriningizni o'z uyingizga yetkazib berishni Coca-Cola kompaniyasi ta'minlaydi. Ishtirokingiz va ishonchingiz uchun sizga rahmat. Xayr salomat bo'ling. Xo'p. Ye harfini kirgizamiz birinchi bor bo'lsa ustunga. S harfi marhamat ko'rib turganingizdek, S harfi ham bizda bor. Va uni ham joylashtiramiz. Marhamat. R harfi bizda mavjud emas. 0. 0 soni ham bizda yo'q. E harfi bizda afsuski yo'q. I. I harfi bizda bor, uni ikkinchi katakchaga joylashtiramiz. I harfi bor. I harfi bor, marhamat qilib joylashtirishingizni iltimos qilamiz. I harfi va bizdagi ushbu chiqib ketgan sonlarda faqatgina 0 soni mavjud, uni joylashtiramiz barabanga va davom etamiz. P, P harfi yo'q. To'qqiz soni ham mavjud emas. H harfi ham yo'q. Olti soni ham bizda yo'q. Sakkiz soni ham bizda mavjud emas. Va O harfi bizda bor, O harfini kirgizamiz. 3 hamda 4 raqamlar bizga kerak bo'lar ekan. Marhamat, ularni ham qidirishda davom etamiz. 3 bizda bor. 3 marhamat kirgizing. Va mana shunday harflarimiz ham bor. Ularni chiqib ketganlarni joylashtiramiz qaytarib. H harfini hamda Y, W lar bizda bor bo'lsa, agar S bor ekan ha bizda, marhamat qilib S harfini ham marhamat ko'rishingiz mumkin, uni qaytarib barabanga joylashtiramiz va davom etamiz. Marhamat. Y harfi marhamat ko'rishingiz mumkin, Y harfini ham biz kirgizamiz. 8 raqami bizda bu yerda chiqib ketganlar orasida bor, shuning uchun uni qaytarib barabanga joylaymiz. S harfi bizda afsuski yo'q. G. G harfi ham bizda mavjud emas. 0. 0 bizda yo'q.
marhamat. Keling marhamat. H. Bizda mana ko'rishingiz mumkin, yo'q. F harfi ham bizda mavjud emas. Yetti soni bizda yo'q. Bizga 8 kerak. Unga yaqinroq. M. M harfi bizda mavjud emas. 5 soni yo'q, afsus. 8. Marhamat, 8 soni bizda mavjud va biz uni joylashtiramiz va Ergashova Durdonaxonni navbatdagi PlayStation egalari deb e'lon qilamiz. Durdonaxon, biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan chin yurakdan muborakbod etamiz, qutlaymiz, tabriklaymiz va sizga telefon orqali bog'lanishga urinib ko'ramiz. Alo, assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ergashova Durdonaxon siz bo'lasizmi? Siz bizning yozgi promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va maxsus yutuqli promo kodni jo'natgan ekansiz va siz kompaniyamiz nomidan ajoyib PlayStation qurilmasi egasi bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat. Qayerda istiqomat qilasiz? Labay? Toshkent shahrida, Toshkent shahrida. Demak, Durdonaxon, biz sizdan iltimos qilamiz, har doim telefoningiz faol ravishda bo'lishini va albatta mas'ul xodimlarimiz siz bilan bog'lanib, uyingizga sizning sovriningizni yetkazib beradilar. Sizga yana bir bora kompaniya nomidan bizga ishonchingiz va ishtirokingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Bering marhamat va ushbu koptok ortidagi son 5 marhamat ko'rishingiz mumkin. 5 sonini kirgizamiz. Z harfi bizda mavjud va Z harfini ham qo'yishingizni iltimos qilamiz. M harfi bizda yo'q, afsus. T harfi ham bizda mavjud emas. Olti soni yo'q. S harfi ham yo'q. C harfi bizda bor va biz uni kirgizamiz 3-chi katakka. F hamda G harflari bizga kerak bo'ladi. F harfimiz bor, marhamat qilib uni joylashtirishingizni iltimos qilamiz. Va F harfini ham qaytarib barabanga joylashtiramiz, chunki navbatdagi kodlarda u faol ekan, u harf bizda. Va biz davom etamiz. Z harfini biz qaytarib joyiga joylashtiramiz. Marhamat. E harfi bizda mavjud va E harfini kirgizishingizni so'rab qolamiz. Va Aliyev Hayotbek bizda navbatdagi PlayStation egalari bo'ldilar. Aliyev Hayotbek, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Agar bizni yaqinlaringiz yoki do'stlaringiz tomosha qilayotgan bo'lsalar, bemalol ularni telefon qilib tabriklashingiz mumkin. Ular haqiqatan ham Coca-Cola promo aksiyasi, yozgi promo aksiyasi tomonidan ajoyib ular uchun belgilangan PlayStation o'yin qurilmasi egalari bo'ldilar va biz ular bilan hozir telefon orqali bog'lanishga urinib ko'ramiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismingiz Hayotbek Aliyev, shundaymi ismi sharifingiz? Ha, xuddi.
Sizni chin yurakdan muborakbod edamiz. Siz bizning aksiyamizda yutuqli promo kodni bizga jo'natgan ekansiz va siz bugungi aksiyada Sony PlayStation qurilmasi egasi bo'ldingiz. Rahmat. Uni siz hech qayerdan olishingiz shart emas. Bizning xodimlarimiz bugungi karantinni hisobga olgan holda o'z uyingizga yetkazib berishadi. Faqatgina sizdan birgina kichkinagina iltimosimiz bo'ladi va ushbu telefon raqamingizni doimo faol ravishda ushlashingizni sizdan iltimos qilib qolamiz. Xodimlarimiz esa albatta siz bilan bog'lanishadi. Rahmat, salomat bo'ling, sog'lig'ingizni asrang. D harfi marhamat ko'rishingiz mumkin. D harfi bizda bor va biz uni kirgizamiz. D harfi qolgan harflar ichida mavjud emasligini hisoblab olib, chiqarib yuboramiz. U harfi bizda bor, u harfi marhamat. U harfi bizda qolgan harflarda yo'qligini hisobga olgan holda bizda F harfi ochilgan. Biz shuning uchun ham uni avtomatik tarzda barabandan chiqarib yuboramiz. O'yinimiz shaffof va sof tarzda o'tish uchun boyaga qarab ta'kidlab o'tamiz. 0 0 0 soni bizda yo'q. M harfi bizda bor va biz uni 3-chi katakchaga joylashtiramiz va g'olibimizni ism shariflarini barcha o'qishlari mumkin. Marhamat, Oybek Xolmurodov. Oybek Xolmurodov, biz sizni chin yurakdan, yuragimizni tub-tubidan tabriklaymiz. Navbatdagi PlayStation o'yini dasturini egasi bo'ldingiz, dastgohini egasi bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan tabriklaymiz va albatta hozir siz bilan telefon orqali bog'lanishga urinib ko'ramiz. O'ylaymizki, sizning telefoningiz va telefon raqamingiz faol ravishda degan umiddamiz. Oybek Xolmurodov, marhamat, aloqaga chiqing. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismi sharifingiz Oybek Xolmurodov, shundaymi? Siz bizning yozgi promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va sizga siz jo'natgan yutuqli promo kod yutuqli bo'lib chiqdi va sizga Sony PlayStation o'yin qurilmasini topshirish imkoniyati bizga taqdim etilgan ekan. Sizni chin yurakdan kompaniya nomidan muborakbod etamiz. Rahmat. Va sizga bir kichkinagina iltimosimiz bor. Keling, yaqinroq tanishib olamiz. Qayerda istiqomat qilasiz? Buxoro shahrida. Buxoro shahrida. Demak, bugungi kundagi yurtimizdagi va dunyodagi karantinni hisobga olgan holda sizga bizning xodimlarimiz, mas'ul xodimlarimiz telefoningiz faol bo'lgan holda siz bilan bog'lanishadi va albatta sizga ushbu sovrinni o'z uyingizga yetkazib berishni ta'minlashadi. Sizga siz hech narsa taqdim qilishingiz kerak emas. Agar ilojisi bo'lsa, siz jo'natgan nimani promo kodni baklashka qopqog'ini yoningizda oling. Bo'lmasa ham mayli, biz sizga hech qanday e'tirozimiz yo'q. Sizdan bir kichkinagina iltimosimiz, faqatgina telefoningiz faol ravishda bo'lsa bo'ldi. Siz bilan bog'lana olsak, shuni o'zi bizga kifoya. Sizlarga ham rahmat. Men qaysi promo mayda har kun 3-4 ta ichaman, qaysi kodni bilmaymanda, imina qaysi kod yutdi. Mayli, hech qisi yo'q, telefondan o'zimiz tekshirib olamiz, uni hech qisi yo'q. Ko'p rahmat. Sizga albatta qo'ng'iroq qilishadi xodimlarimiz, qo'ng'iroqlarini kuting. Rahmat, salomat bo'ling, o'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Har kun napitkani ichardik, imina kodni pastani ichamiz. Demak, kolada har doim yutsangiz, bu haqiqatdan ham bizning yutug'imiz, bu bizning o'tkazayotgan aksiyalarimiz hamda o'yinlarimiz shaffofligidan darak beradi. Shunday emasmi? Xuddi shunday. Rahmat, salomat bo'ling, o'zingizni va sog'lig'ingizni, yaqinlaringizni asrang. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Juda ham xushchaqchaq insonlar bor.
Bizda esa 5ta dona bugungi kunga bag'ishlangan 5ta dona Sony PlayStation o'yin qurilmalarimiz bor va ulardan birinchi qadam ularga qadam tashlaymiz. T harfi bizda mavjud. T harfini birinchi katakka joylashtiramiz va ikkinchi urinishni ham men amalga oshiraman. C harfi bizda mavjud emas. I harfi bizda mavjud emas, afsus. F harfi bizda yo'q. K harfi bizda bor, lekin ekranda yo'q. 5 soni bizda bor, ammo ekranda yo'q. Navbatdagi urinishni biz hozir amalga oshirib ko'ramiz. O harfi bizda bor va biz uni ikkinchi katakchaga joylashtiramiz. Va kerak bo'lgan bizga harflar ham ekranlarimizdan namoyon. Kechirasiz, bir daqiqa. Z harfi hozirgina ochilib ketganligi tufayli biz uni chiqarib turamiz. Barabandan va davom etamiz. Yana bir bora ushbu koptokchi uchun sizdan uzr so'raymiz. Haqiqatan ham texnik nosozliklar. Shoshyapmiz, shunchaki shoshyapmiz. Tezroq yurtdoshlarimizni kayfiyatini ko'taraylik va ularga ajoyib sovg'alarni taqdim etaylik degan fikrdamiz. Marhamat. 0 soni afsuski bizda mavjud emas. W bizda bor va biz uni 3-chi bo'sh katakchaga joylashtiramiz. Demak, harflar mana shunday tarzda bizga namoyon bo'lmoqda. W harfi yo'qligi uchun uni chiqarib tashlaymiz va F harfi bizda borligi uchun biz F harfini ham o'z joyiga, faollik nuqtasiga tashlaymiz. Ushbu H harfi ochilib ketganligi uchun uni yana solib barabanni aylantiramiz. Marhamat. A harfi bizda mavjud emas va navbatdagi S harfimiz bizda yo'q. K harfimiz bizda bor, marhamat, uni taqdim etamiz. E harfi bizda bu yerda chiqib ketganlarning ichida yo'q. Davom etamiz. Marhamat. F harfi bizda bor va F harfini joylashtiramiz. Va g'olibimiz ham borlar, Shohruh Rajabov. Sal qolsa Shohruh reper deb o'qardim. Demak, Shohruh Rajabov biz sizni yurakdan tabriklaymiz. Mana shu F harfi sizni baxtli qilib yubordi va siz ajoyib navbatdagi 5ta dona qolgan PlayStation'imizni egasi bo'ldingiz. 5ta dona qolgan desam, qolganlar shubha qilmangiz. Har haftada 10ta Galaxy S20 telefonlari hamda 25ta Sony PlayStation o'yin qurilmalari bizda o'ynaladi. Shuning uchun bugungi kunga berilgan so'nggi 5 nafar Sony PlayStation'larni biri aynan sizniki bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Ismi sharifingiz Rajabov Shohruh, shundaymi? Alo. Ismi sharifingiz Rajabov Shohruh, shundaymi? Ha, shunday. Biz sizni aksiyamizda ishtirok etganingiz bilan tabriklaymiz va sizni jo'natgan promo kodingiz bizda yutuqli chiqdi va sizga biz Sony PlayStation o'yin qurilmasini taqdim etish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Tabriklaymiz. Hey! Rahmat. Keling, endi siz bilan yaqindan tanishsak, qayerda istiqomat qilasiz? Men Qozog'istonman, Urganch shahar. Urganch shaharda, juda ham xursandmiz. Demak, Shohruh, sizdan bir kichkinagina iltimosimiz bo'ladi. Har doim ushbu telefon raqamingizni faol ravishda saqlab turishingizni sizga albatta xodimlarimiz qo'ng'iroq qilishadi. Yurtimizdagi karantinni hisobga olgan holda ushbu sovriningizni uyingizga yetkazib berishingizni Coca-Cola kompaniyasi ta'minlaydi.
rahmat, dildan rahmat, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling, xayr, omon bo'ling. Sizga omad, sizga omad. Rahmat. Rahmat sizga ham. Z. Z harfimiz bizda yo'q. 8 raqami bizda mavjud. 8 raqamini joylashtiramiz. 8 raqami bizda yana bir bora borligi uchun uni ham faollashtiramiz. Rahmat. G harfi bizda yo'q, afsuski. 6. 6 soni bizda yo'q. 7. 7 soni bizda bor, albatta. Y harfini biz avtomatik tarzda joylashtiramiz. Va 3ta ushbu promo kod ortida 3ta ishtirokchimiz bor ekanlar. N harfi bizda yo'q. K harfi bizda ham mavjud emas. Bizda 4 harfi bor. W yo'q. U harfi bizda yo'q, afsuski. A harfi ham bizda bu yerda mavjud emas. Besh soni bizda yo'q. Uch soni bor, marhamat, uch sonini kirg'izamiz. Balkim g'olibimiz bordirlar, balkim yo'q, afsuski yo'q ekanlar. Bizga kerak bo'lgan barcha harflar barabanda bor. T harfi bor. S harfi bizda bor, ammo ekranda yo'q. I harfi ham bor. Nol. Y. F afsuski bizda yo'q. E harfi yo'q, afsuski. O harfi ham bizda mavjud emas. P harfi bizda ko'rib turganingizdek yo'q. Bir soni bizda mavjud emas. Mana shu safar g'olibimiz bo'lsalar kerak deb o'ylayapman. Mana bu qo'lim bilan ola qoling. Hayajonli daqiqalar va sakkiz soni bizda yo'q. Keling, mayli bitta aylantirib ora qolaylik. Turli xil e'tirozlar bo'lmasligi uchun marhamat. L harfi bizda afsuski yo'q. D harfi ham bizda mavjud emas. M harfi bizda yo'q. Siz qaysi birini tanlaysiz? Kommentariyada yozishingizni iltimos qilamiz. Bu hazil albatta. Barabanni yana bir bor aylantiramiz. Va H harfi, uzoq kutilgan harfimiz bor va hurmatli aziz mehmonlar, g'olibimiz ham borlar, marhamat. Andrey Butnik bizni navbatdagi PlayStation'imiz egalariga aylandilar va ularni chin yurakdan muborakbod etamiz. Andryuha, поздравляем мы тебя от души от компании Coca-Cola. Hozir biz ular bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz va albatta ularni bugungi sovrinlari bilan muborakbod etamiz degan umiddamiz. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мы от компании Coca-Cola.
Андрей Бутин, Бутник, правильно? Да. Андрей Бутник, мы вас от всей души поздравляем, вы стали у нас победителем. Вы выиграли Sony PlayStation. Вы не рады? Рад, но... А давайте поближе познакомимся. Где вы проживаетесь? Тизиковка старая. Тизиковка старая. Все, замечательно. Ташкент. Ташкент. Город Ташкент. Замечательно. Андрей, будьте на связи. Мы вас обязательно наберем. Наши сотрудники вас наберут. И, конечно же, вам предоставим на дом ваш подарок. Спасибо вам. Всего вам доброго. А, это да, можно будет. Не понял, еще раз. Вы говорите то, что вот в днях наберете. Это когда? Это ближайшее время. Вот сегодня мы постараемся. Это будет, мне нужно будет заехать. Нет. Мы сами завезем к вам домой. А-а-а. Подарок ваш. Все хорошо. Все, спасибо вам огромное. Всем до свидания. U harfi marhamat joylashtiramiz agar bo'lsa. Va yana bir bor aylantiramiz barobarimizni. Marhamat. 9 soni bizda mavjud emas. I harfi ham bizda yo'q. R harfi ham bizda mavjud emas. O harfi bizda bor. Marhamat, O harfini kirgizishingizni iltimos qilamiz. 9 A, C va D harflari bizga kerak bo'ladi. Shuning uchun O harfini biz chiqarib tashlaymiz. 9 harfini esa qaytarib joyiga solamiz. 2 soni bizda yo'q. M harfi bizda yo'q. E harfi ham mavjud emas, S harfi ham yo'q. T harfi bizda mavjud emas. 1 soni yo'q. A harfi bor, A harfini kirgizamiz marhamat. Va 1 sonini boya chiqargan edik, uni ham faolligini qayta tiklaymiz. I harfini ham qaytarib barabanga joylashtiramiz. Va davom etamiz. Marhamat. 9. 9 bizda yo'q. 8 soni ham afsuski bizda mavjud emas. 'D' harfi bizda yo'q afsuski. 'I' bizda bor. 'N' harfi bizda mavjud emas. 'K' harfi ham yo'q. 'T' harfi bizda bor, marhamat, uni kirgizishingizni iltimos qilamiz. Va g'olibimiz ham borlar, Bahodir Sayxunov. Sayxunov. Bilmadim. Bu haqiqatdan ham to'g'ri yozilganmi yoki yo'qmi, lekin bo'lishi mumkin. Sayxunov. Bahodir, biz sizni tabriklaymiz. Bahodir do'stim, g'olibimiz bizni hozir sizga qo'ng'iroq qilishga va siz bilan bog'lanishga harakat qilamiz.
Алло, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Біз сізні Coca-Cola компаниясы номыдан безоты қылыпмыз. Біз сізден бақадыр ілтимас қыламыз. Телефоныңгізні даимі рәвіште фаал үшіліп тұрышыңгізні. Әлбәтті сіз білен қадымларымыз бағланышады ва сізнің сауырыңгізні ұйыңгізге елті берішіні тәмінлешады. Рахмат, саламат болин. Рахмат, сау болин. Рахмат. N harfi marhamat bo'lsa kirg'izishingizni so'raymiz. N harfi bor. N harfi yana bizda faol bo'lishi uchun qaytarib joylashtiramiz. Marhamat. E harfi bizda yo'q. Sovg'alarimiz esa tobora kamayib boryapti. Ikkita dona Sony PlayStation qurilmasi bizda qoldi. O harfi bizda bor, O harfini joylashtiramiz. Va O hamda 0 harflarimiz ham bizda faol ekan. Marhamat. 2 0, marhamat, 0 kirgizishingizni iltimos qilamiz. Va g'olibimiz ham borlar, hurmatli yurtdoshlar va bizni tomosha qilib turgan aziz do'stlar. Stella Mahmudova, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz, ajoyib olqishlarimiz siz uchun va siz bizning navbatdagi Sony PlayStation o'yin qurilmasini qo'lingizga kiritishingizga oz daqiqalar qoldi. Bugun aynan siz mana shu daqiqalarda uni yutib oldingiz, uni toki sizni uyingizga yetkazib berishni esa biz xodimlarimizga ishonib topshiramiz. Alo, assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning yozgi promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz, shundaymi? Ismi sharifingiz agar sir bo'lmasa Stella Mahmudova, shundaymi? Da, shunaqa. O, juda ham xursandmiz. Stella xonim, siz bizni bugungi ajoyib aksiyamizdagi navbatdagi PlayStation'ni qo'lga kiritdingiz. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat. Qayerda istiqomat qilasiz? Alo, qayerda istiqomat qilasiz? Yakkasaroy rayonida, Toshkent shahri Yakkasaroy tumanida. Juda ham yaxshi. Stella, biz sizdan iltimos qilgan bo'lar edik. Telefoningiz doimo faol ravishda bo'lishini, siz bilan albatta xodimlarimiz bog'lanishadi va uyingizga sizni ajoyib sovriningizni yetkazib berishadi. Rahmat. Ishonchingizga va ishtirokingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat. Rahmat. Va so'nggi PlayStation ajoyib qurilma, so'nggi g'olibimiz uchun ilk qadamni biz tashladik. E harfini joylashtirdik. Va davom etamiz, marhamat. T harfi bizda mavjud emas, afsuski. Marhamat qilib navbatdagi son. O harfi bizda yo'q. Marhamat, navbatdagi koptok ortiga berkingan harfimiz M harfi ekan, u bor. M harfini joylashtirishingizni iltimos qilamiz. 4, 5, 6, 7 sonlari bizga zarur bo'lar ekan, P harfi bizdan chiqib ketadi. Marhamat qilib uni chiqarib tashlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, H harfimiz ham bizda ochilib ketdi. Uni ham vaqtni o'g'irlamagan holda chiqarib yuboramiz. Marhamat. 5 soni bizda bor. 5 sonini kirgizamiz, marhamat. Joylashtiramiz 5 sonini 3-chi bo'sh katakchaga va mana shuncha harflarimiz bizda oldinda bor ekan, H harflarini ham qaytarib joyiga o'z faolligini tiklagan holda joylashtiramiz va davom etamiz, marhamat. Marhamat. F harfi, marhamat, ko'rishingiz mumkin. F harfi bizda bor.
F harfimiz bor va mana shunday harflarimiz ham bor. Ulardan 5 sonini biz qaytarib barabanga joylashtiramiz. Va davom etamiz. Sakkiz soni bizda yo'q afsuski. E harfi ham bizda yo'q. Ikki soni bizda mavjud. Marhamat, ikki sonini kirgizing. Va so'nggi g'olibimiz ham bugungi kunga belgilangan 25 ta PlayStation, 10 ta Samsung Galaxy S20 telefonlarini egalariga topshirdik va so'nggi PlayStationimizni egalari ham borlar. Zakirov Shahzodbek! Hey! Shahzodbek, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz va telefon orqali siz bilan hozir bog'lanib o'zimizni tanishtiramiz va siz bilan bog'lanib bugungi ajoyib kun bilan sizni tabriklashga oshiqyapmiz. Mana ularga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Zakirov Shahzodbek ismi sharifingiz shundaymi? Siz bizning aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va siz bugungi aksiyamizni ajoyib bo'lgan PlayStation o'yin qurilmasini qo'lga kiritdingiz. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat. Va keling endi siz bilan yaqindan tanishsak, qayerda istiqomat qilasiz? Kechirasiz, eshitilmadi. Alo. Afsus, siz bilan yana bog'lanishda ajoyib xodimlarimiz bog'lanadilar va sizni sovg'angizni yetkazib beradilar degan umiddamiz va barcha bizni Coca-Cola ichimliklarini sevib iste'mol qiladigan yurtdoshlarimiz sizni karantin davrida kayfiyatingizni, qolaversa ruhiy salomatligingizni yanada ham ko'tarishga biz oshiqyapmiz va o'ylaymizki, bu bizda albatta barcha mehmonlarimiz va qolaversa bugungi kundagi ushbu aksiyani ishtirokchilar uchun taqdim etiladi. Bizdan yiroqlashmang. Har hafta siz uchun 10 ta Galaxy S20 telefonlari va qolaversa 25 ta Sony PlayStation o'yin qurilmalari o'ynaladi. Bizdan yiroqlashmang, bizni kuting. Biz esa sizga ajoyib kunlar taqdim etishda davom etamiz. Xayr, salomat bo'ling.